السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. وسلم اللهم تسليما كثيرا أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار الله سبحانه وتعالى دا مدد بس إخلاص عرق صحيفة مزقى الجنس الله نتوفيق بلان جواب برشيك تدوام الله تعالى حمى مزنة وزنة دينة دا تشنوب بادت قلاتي assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh ustoz bugungi darsimizning birinchi savoli fuzay ibn iyoz rahmatulloh agar sizdan allohdan qo'rqasizmi deb so'rasalar sukut qiling chunki agar ha desangiz yolg'on gapiryapsiz agar yo'q desangiz kufr keltirgan bo'lasiz degan ekan tazkiy an nufus bir yuz o'n yettinchi savolim shuki mana shu gapni amal qilish kerakmi buni qanday tushunishimiz kerak bismillah vassalotu vassalam ala rasulullohi bu bu gapga o'zi mutlaqligicha amal qilinmaydi ya'ni shu turishicha bu o'zi aslida insonlarni ollohdan qo'rqishlikka targ'ib qilishlik uchun aytilingan gap ya'ni bir odamga tanbeh berilgan paytda sen buturishingda ollohdan qo'rqaman demagin sen yolg'onchi bo'lasan deganday aytilingan gap o'zi aslida mo'min odam gunohkor bo'ladi bo'lsa ham masalan ollohdan qo'rqadi hattoki shayton aytgan inni aofullohi robbil alamin deb mo'min kishi allohdan qo'rqmaydimi albatta allohdan qo'rqadi ya'ni insonga olloh taolo qodirligi masalan jumladan umuman olganda alloh taoloni azobidan mo'min kishi qo'rqadi shuning uchun ollohdan qo'rqasanmi desa albatta ha deb javob beriladi agar ha demasa odam kofir bo'ladi bilmayman qo'rqamanmi yo'qmi desa ham bo'lmaydi o'zi aslida ollohdan qo'rqasanmi desa sukut qilsa ham bu narsa to'g'ri bo'lmasligi kerak chunki javob berish kerak inson ollohdan qo'rqaman deyish kerak ollohdan qo'rqishlik bu iymon amallaridan bo'lib ham bu amal iymonni shartlaridan bo'lgan arkonlardan bo'lgani ollohdan qo'rqishlik ollohni yaxshi ko'rish ollohdan qo'rqish ollohdan umid qilish ollohga tavakkul qilish bu ibodatlarsiz iymonni tasavvur qilib bo'lmaydi shuning uchun ham bu narsa umuman olganda ollohdan qo'rqishlik bor bu fuzayl ibn fzoilayozni aytgan gaplari rohimaullohni aytgan gaplari bu tanbeh uchun xuddiki bir kishiga haligi dashtnom berilgan paytda aytilingan ma'nodagi gap mutlaqligicha tushunib olib turib ey ollohdan qo'rqaman deb aytsak yolg'onchi bo'lamiz ekan chunki biz ollohdan qo'rqmaymizku bu nima degan gap bu ollohdan qo'rqmaydigan odam bu emas degani bo'lib qoladi ollohdan qo'rqmayman desa mo'min emas bo'lib qoladi ollohdan qo'rqaman desa yolg'onchi bo'ladi deyilayotgan bo'lsa ollohdan qo'rqaman deb aytsa inson jumladan olganda qo'rqadiku baribir nimaga yolg'onchi bo'ladi ollohdan qo'rqqan odam gunoh ish qiladimi deydigan bo'lsak inson shahvatiga ergashib ba'zan allohni zikridan g'ofil qolgan holatda gunohga yo'l qo'yishligi mumkin masalan odam alayhissalom gunoh qildilar mana jannatda mevani yema deganda yedilar lekin ollohdan qo'rqardilar u kishi tavba qildilar alloh taolo tavbasini qabul qildi shuning uchun ham ya'ni xulosa shuki bunaqangi gaplar gapni orasida gapirilayotgan gaplar u xuddi favaylullil musollin qabilida namoz o'quvchilarga vayl bo'lsin deganda buni o'zini olib tushunilmaydi uni oldi orqasiga gapni siyoqiga qarab tushunilsa bu kishini gapi ham bir vajihi bo'lib ya'ni qandaydir to'g'rilikdan vajihi bor <laughs> bo'lib tushuniladi ammo o'shani shundoq gapni o'zini olib turib masalan ollohdan qo'rqasanmi desa ha demagin chunki ha desang yolg'onchi bo'lasan yo'q desang kofir bo'lasan degan gapni o'zini keltirishlik to'g'ri bo'lmaydi allohu alam navbatdagi savol ustoz turmush o'rtog'im qur'on o'qishni o'rganishimni xohlayapti ilm ol deydiyu lekin sharoit qilib berolmayapti sababi hozir yosh bolam bor u hali gapirishni ham bilmaydi ustiga ustak juda sho'x u ham mayli turmush o'rtog'imning juda jahli tez vaqtida ovqatini aytgan ishlarini qilmasam jahli chiqadi bundan tashqari uyda hayvonlar bor uy ishlari bor qaynota qaynona xizmatlari bor shunga bolalarim kattaroq bo'lganda o'rganaman desam gunohkor bo'lmaymanmi bismillah vassalotu vassalam ala rasulullah endi bu narsada inson har bir odam o'zini sharoitini o'zi yaxshi biladi ta'lim olish kerakligi farzi ayinni o'rganish kerakligi hamma bilamiz bu farz bu ayol bo'lsin erkak bo'lsin farzi ayinni ta'lim olish kerak erkak kishi ayoliga ta'lim berishligi farz bo'ladi ta'lim berishlik berolmasa ta'lim olishlikka sharoit qilib berishligi farz bo'ladi erkak kishiga chunki farzi ayinni har bir odam o'ziga kerakli bo'lgan narsani bilishligi shart endi bu narsada qanchalik darajada yana ham ortiqcha masalan ilm o'rganish qur'on yodlash va hokazo ilmlarni o'rganishlikka masalan insonda sharoiti bo'lsa qilish kerak fattattum qo'llaringdan kelgancha allohga taqvo qilinglar deyilgan shunda endi bizni nasihatimizki qo'lingizdan kelgancha taqvo qiling alloh subhana va taolo yo'lida qanchalik harakat qilsangiz alloh shunchalik sizga eshiklarni ochib beraveradi beraveradibizni yo'limizda harakat qilgan odamlar bu jahadudan jihod qilgan odamlar ham kiradi o'zi asli umumiy ma'noda jahadu degani olloh yo'lida harakat qilsa degani umumiy ma'noda alloh uchun harakat qilsangiz alloh taolo sabablarni ushlasangiz alloh taolo yo'llaringizni ochib beraveradi inshaalloh shuning uchun ham avval ollohdan so'rang istagi billahi vala tajiz hech qachon inson ojiz bo'lib o'tirib qolishi kerak emas o'zizga foydali bo'lgan narsaga haris bo'ling yahris xuddi rasululloh aytganlaridek o'zingizga foydali bo'lgan narsaga haris bo'ling vaqtingizni zoya ketkazmang taqvo qiling qo'lingizdan kelgancha qiling undan ziyatini alloh taolo so'ramaydi vallohu alam navbatdagi savol biz koreyada yashaymiz bu yerda ba'zi musulmonlar cho'chqa go'shti va allohning nomini aytmay so'yilgan boshqa go'shtlarda ishlashadi iltimos shularga nasihat qilsangiz bismillah bu narsani haromligini hamma odam biladi har qanday musulmon odam cho'chqa go'shtini haromligini biladi men o'ylaymanki buni bilmaydigan musulmon aqlli odam yo'q bilmaydigan odam yo'q musulmon bo'ldi aqlli bo'ldimi bu narsani albatta biladi endi bilib turib shu narsani haromligini qilaversa pul uchun deb boshqa deb biz hozir majburiyatdamiz buni qilmasak bo'lmaydi degan narsalar bu inson o'ziga o'zi bahona qilishlik bo'ladi inson hech qachon o'ziga zaharli bo'layotgan narsani yemaydi juda o'laydigan bo'lib qolmasa inson yemaydi birov majburlab og'ziga tiqib yedirtirmasa yemaydi lekin qalbini zaharlayotgan narsa bu cho'chqa narsa masalan cho'chqani nimasidan pulidan topilgan puli xuddi shunday zahardey narsa bu harom ishni qilib turib harom kasb qilib turib pul topib yeyapti bu narsadan taqvo qilishlik kerak bu dunyo besh kunlik dunyo hammamizdan o'tib ketadi biz bu hayotga yeb ichish uchun qorin to'yg'azish uchun kelmadik allohga taqvo qilish uchun ibodat qilishlik uchun bu dunyoga keldik biz bu haqiqiy hayot biz hammamiz iymon keltirganmizki nariyoqda oxiratda bo'ladigan hayot bo'ladi o'sha uchun bunaqangi holatda mo'min odam o'zini o'zi aldamaslik kerak bu o'ziga o'zi aldash degani bu ya'ni haromligini bilib turib bismillosiz so'yilgan go'shtlar bu mayta hisoblanadi o'laksi hisoblanadi cho'chqa go'shti bu ijmo bu hamma bilayotgan narsa o'sha narsani maydalashlikda toshishlikda bunga qo'lini tegizib xizmat qilishlik bu mo'min kishini ishi emas bu mo'min odam o'zini o'zi xorlashligi mumkin emas bu inson o'zini o'zi mana shunday xor ishlarga kirgazgandan keyin undan keyin hayotida yana keti xorlik ketidan xorlik chiqib ketaveradi shuning uchun musulmon odam o'zini aziz tutgan odam bunaqangi ishlarni qilmaydi allohu alam navbatdagi savol ustoz zakot haqida savolim bor edi ishchilarimga bergan yordamim va masjid madrasalar qurilishiga bergan yordam pulim zakot hisobiga o'tadimi masjidda ishlayotgan ishchilar oyligini bersamchi bismillahi vassalotu vassallam ala rasullohiado'zi aslida zakotni alloh subhanauva taolo qayerga berish haqida qur'onda bayon qilgan qilgansakkizta o'rin mana shu sakkizta joyga berish kerak zakotni bular lil faqirlarga miskinlarga va zakot bo'yicha ishlaydigan odamlar o'sha zakotdan oylik olib turib hatto boy bo'lsa ham o'sha zakotda ishlaganligi uchun oylik olib turib uh, zakotdan ishlatsa bo'ladi va qalblarni ulfatlashtirishlik uchun odamlarni chaqirishlik uchun dinga bersa bo'ladi va qul ozod qilishlikda va qarzdorlarni qarzini to'lashlikda va olloh yo'lida va bni sabil va yo'lovchilarga musofir bo'lib qolgan odamlarga masalan moli dunyosidan uzilib qolgan muhtoj bo'lib qolgan ana shu odamlarga va olloh yo'lida va ibnisabil olloh yo'lida degani vafisabilillah ya'ni olloh yo'lida bu nima degani bunda ulamolar ba'zilar olloh yo'lida degani haj degani degan ba'zilari buni jihodga degan ollohni kalimasini oliy qilishga degan mana shu joyga beriladi deb aksar ulamolar jumhur ayimalar shundan boshqa narsaga zakotni berib bo'lmaydi deyishgan ya'ni zakotni endi hozir biz aytdik faqirlar miskinlar va hokazo va hokazo sanaldi bu yerda hozir olloh de yo'lida degan joyi bor va olloh yo'lida degan narsaga nimalar kiradi faqatgina jihot yoki faqatgina hajmi yoki bu umumiyroqmi mana shu joyi ixtilofli masala ba'zi ulamolar bshani olloh yo'lida degani da'vat yo'liga ishlatsa ham bo'ladi degan shuning uchun ham masjidlar agarda da'vat uchun xizmat qilsa masalan musulmonlar kam bo'lgan joylarda yoki musulmonlar yo'q bo'lgan joylarda masalan g'arb diyorlaridagi o'xshagan joylarda mashid yo'q bo'lgan joylarda masjid quritsa u masjid deganda u yerda musulmonlar uchun yig'iladigan bir da'vat markazi bo'ladi musulmonlarni da bir da'vat qilayotgan bir minbar bo'ladi u joy degan ma'noda bo'lsa o'shanga bersa bo'ladi deyishgan bu masala ixtilofli masala vallohu alam aksar ulamolar mashidni binosiga ishlatib bo'lmaydi degan buni buni hanafiylar shofiylar hambaliylar molikiylar butun ayimmalar bu narsani aytgan ba'zi ayimalar buni fisabilillah deb umumroq qilib aytishgan fisabilillah umumroq bo'ladida bunda yo'l qurishligi masalan qishloqqa qishloqqamaan gaz olib kelsa ko'chalar tuzatsa boshqa bo'lsa mana shunaqangi joylarda ishlatishlik işte ham fi sabilillahga kiradi deb aytishgan allohu alam bu fi sabiillahni umumligini ichiga qaraganda zohirdan kiradi u narsa yana bo'lib ham masjidga ishlatishlik işte bu masjid ollohni uyi undan tashqari bugungi kundagi mashidlarni holati agarda shunga muhtoj bo'lib qolgan bo'lsa odamlarni mana shuni berib qilayotgan ishiga agar shu odamlar bermayotgan bo'lsa masjid to'xtab qolsa masalan qurilishligi va zaruriy narsasiga sarflansa berish kerak agarda bu ortiqcha narsasi bo'layotgan bo'lsa masalan bor narsani buzib uni ziynatlash uchun ishlatayotgan bo'lsa unga zakot pulidan ishlatmaslik kerak bo'ladi chunki zakot bu muhtojlarni narsasi bo'ladi vallohu alam navbatdagi savol ustoz musofir bo'lmaguncha musulmon bo'lmaysan degan so'zni tushuntirib bersangiz bismillah vassalotu vassalam ala bad musofir bo'lmaguncha musulmon bo'lmaysan degani bu gap bir masal bu odamlarni bizni o'zbek xalqimizda bo'lgan masal lekin to'g'ri gap bu to'g'ri gapligi shuki ya'ni musofir bo'lib yurmaguncha islomni qadrlay olmaysan ya'ni allohni ne'matiga to'liq shukur qiluvchi musulmon kishi bo'lishliging uchun musofir bo'lib qiynalsang o'shanda keyin odamlarni ko'rasan ollohni lutfini ko'rasan alloh taoloni qanchalik inson qiynalgan paytda olloh yordam beruvchiligini ko'rasan inson ne'matni qadrini bilayotgan bir shukur qiluvchi banda bo'ladi qanchalik musofir bo'lib qiyinchilik ko'rsa inson qiyinchilik ko'rmay bir joyda o'tiraversa ko'p narsalarni bilmaydi xuddi umar roziyallohu anhu aytganlari kabi inson johiliyat paytini bilmagan odam islomni qadrlay olmaydi keyin islom uni bir bitta halqasi uzilib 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 ketaveradi kimki agar johiliyat paytini bilmasa uni islomi tez buzilib ketadi deganlar haqiqatda ham inson masalan johiliyat paytini yaxshi bilgan odam islomni ne'matini yaxshi qadrlaydi xuddi shunga o'xshash gap bu ham ya'ni safarda yurgan odam har xil odamlarni ko'radi yaxshini ko'radi yomonni ko'radi ba'zan qaroqchilarga duchor bo'lib qoladi yaxshi odamlarni ko'rib mana shunchalik alhamdulillah allohni shunaqangi bandalari bor demak shu men shu an shunday bo'lishimga nima man qiladi meni ham degan insonda bir tarbiya bo'ladi haqiqatda safarga chiqib kelgan odamda ko'p narsalarni ko'radi va o'zidan katta bir ibratlar oladi va musulmon bo'lib iymoni komil bo'lishligi islomi komil bo'lishligiga olib kelayotgan bir sabablardan biri bu allohu alam navbatdagi savol ummatim zalolatda jamlanmaydi degan hadisni tushuntirib bersangiz bu faqat sahobalarga tegishlimi yoki hozirga ham tushadimi bundan bir bundan bir necha kishi o'zaro kelishib bir ish qilsa bo'ladi degan ma'no chiqmaydimi bismillah vassallotu vassalam ala rasulullh rasululloh sallallohu alayhi vassallamni alloh taolo ummatimni zalolatda jamlamaydi jamlamaydi deganlari bu ijmoga dalil qiladi ulamolar ijmoga ya'ni ijmoni bu ummatni ijmosini qat'an o'sha to'g'ri ekanligiga bir musulmonlar hammasi jamlansa bu kim ijmo deganda o'zi kim deganda bu ummatni ulamolarini mushtahidlarini bir shariy hukmga ittifoq qilishligi deyiladi bu ummatni deyishligimiz bilan bu ummatdan bo'lmagan yahudi nasoro a boshqalar chiqib ketadi ulamolarini deyishligimiz bilan demak ulamo mushtahid olimlar qoladi oddiy bir masalan kasb egalari hammasi bir narsaga jamlanib olsa u to'g'ri ekan degani emas bu de bu faqatgina mushtahidlar ummatni ya'ni ishini hal qiluvchi -qa, bor qiluvchi yo'q qiluvchi odamlar ahlul halli val aqd deyiladi ular ummatni mushtahid olimlari va ular bitta shariy hukmga ittifoq qilishliklari demak bu yerda bir narsaki ittifoq qilishliklari bu yerda ko'zda tutilishi kerak qarash kerak e'tibor berish kerak ular hammasi bitta shariy hukmga ittifoq qilishliklari qachon bilinadi bu narsa sahobalar davrida masalan rasululloh sollallohu alayhi vasallam dunyodan o'tganlaridan keyin madinada bo'lgan asosan sahobalar hammasi madinada ana shular masalan ittifoq qildi abu bakrni xalifaligiga undan keyin umar roziyallohu anhuni abu bakr roziyallohu anhudan keyin umar roziyallohu anhuni xilofatiga undan keyin usmonni xilofatiga roziyallohu anhu qur'on jamlashlikka ittifoq qilishdi bular ijmoiy masala bular o'sha narsa to'g'riligiga ijmo qilishdi chunki madinada hamma sahobalar shuni fikrini aytdi bunga bu, ammo keyin sahobalar tarqab ketgandan keyin ba'zilari misrga ketdi keyin shomga ketishdi işte, undan keyin iroq fath bo'lgandan keyin iroqqa ketishdi işte, basra kufalarga buyog'i tonis buyog'i mag'ribga hamma joyga sahobalar tarqab ketdi ana shu tarqab ketgandan keyin keyin ularni bir masalada yangi chiqqan bir masalada ularni fikrini bilib olishlik qiyin bo'lib qoldi o'sha uchun ham umom ahmad aytganlar kim agar ijmoni davo qilsa u yolg'onchi deganlar ya'ni bu imom ahmadni davridagi gap bu endi hozirgi davrda hozirgi kunda ulamolarni hammasini bitta fikrga keldi deb aytish ijmo bo'ldi deyish juda qiyin narsa ya'ni qiyin masala bu narsani bir shariy hukmda misol uchun aytaylik bir yangi bir masala chiqdi mana masalan odamni a'zosini ko'chirishlik masalasi birovni buyragini birovga olib qo'yishlik ikkita buyragi bor birov tabarruk qilib buyragini bir odamga beryapti joizmi joiz emasmi ulamolar buni joiz deyishgan ba'zilar joiz emas deyishganmi aytaylik hammasi joiz dedi biz joiz emas degan odamni bilmaymiz ya'ni hamma yo'q agar ehtiyoj bo'lsa bu odam tabarruhqilib o'zi tabarruq degani o'zi xohishi bilan pul olmasdan shunchaki bir olloh uchun bersa o'sha narsa joiz deb bilayotgan bo'lsa hamma ulamolar shunga joiz deyishgan desak agar shu ijmo bo'ldi deb davo qila olamizmi shuni ijmo bo'ldi ijmo bo'ldi deyishimiz uchun butun dunyodagi olimlar hammasi shu fikrda ekanligini davosi davosida bu ijmo degani bundan buyoqdan keladi u mag'ribdan jazoeru buyog'i tonis buyog'i uh, misr undan keyin saudiya buyog'i shomu hamma butun dunyodagi mavron nahr buyog'i pokiston hindiston hamma joydagi ulamolarni qamoqdagisi bormi boshqasi bormi hammasi shu fikrda ekanligini bilishimiz bu mumkinmi mu bu narsa desak yo'q abadan mumkin emas bu narsa qancha qancha olimlar bor ular hozir internet nimalarga kirmaydi ham ular bunaqangi narsaga aralashmaydi juda katta masalan mag'ribda shunaqa katta bir shayxlar olimlar bor bunaqa narsalarga umuman kirmaydi faqat dars berib talabalar <laughs> bilan shug'ullanib shu bilan o'tadi kuni ularni fikrini biz bilishimiz ahamiyati yo'qmi shuning uchun ham bugungi kunda ijmo masalasini bilib bo'lmaydi buni bugungi kunda bu hozir men bir <laughs> misol tariqasida aytdim endi imom ahmad davrida imom ahmad aytganlarki ijmoni da'vo qilib bo'lmaydi chunki bilib bo'lmaydi deganlar ammo ummatimni ijmo qilsa bu zalolat bo'lmaydi deganliklari aynan sahobalar davriga tushadi bu chunki u paytda bilsa bo'lardi sahobalar davridagi ijmo bo'lgan narsa bugungi kunda ijmo bo'ladi masalan abu bakr roziyallohu anhuni xilofati undan keyin umar usmon bularni xilofatlari hammasi shunga ittifoq kelishdi hech kim bunga qarshilik qilishmadi va qur'onni jamlash masalan murtatlarga qarshi kurash sahobalarda shunga o'xshagan juda ko'p masalalar ijmo deyiladi ya'ni ijmo ummat mana shu narsani to'g'ri dedi shu to'g'riligi ya'ni haq degani agar ummat mushtahidlari mana shuni halol desa u halol bo'ladi ollohni huzurida agar harom desa harom bo'ladi allohni huzurida bu haq bo'lib chiqadi bunga oyat hadislar bir qancha masalan ijmo masalasida ijmo darsliklarda o'rganiladigan oyat hadislar bor mavzu buni majlisimiz hozir juda uzun bo'lib ketadi agar ijmoni shartlari ijmoni tarifi ijmo haqida gapirsak qisqacha shu ya'ni sahobalar davrida bu narsani tasavvur qilsa bo'ladi undan keyin sahobalardan keyin xosatan mana aimmalar davrida imom ahmad davriga kelgandan keyin imom aimmalar davri ya'ni abu hanifa imom ahmad bular bir biriga yaqin zamonlarda mana shu paytlarga kelgandan keyin o'zi ijmo deyish qiyin bo'lib qolgan undan keyin end hozirgi kunda tamoman mumkin bo'lmaydigan narsa bo'lib qoladi bu allohu alam navbatdagi savol ota onaning roziligini olmagan farzandning burni yerga ishqalsin degan hadis eshitdim ota onam ancha ancha yil oldin ajrashib ketgan biz onamning qo'lida qolganmiz otam boshqa davlatda yashaydi men qanday qilsam bo'ladi onamni qo'lida qolganman bismillah vaalotu vassalam bad endi albatta bu narsa yaxshilik qilishlik deganda urfan urf jihatdan ma'lumki odam ota onasiga shu odam yaxshilik qilyapti deganda nimani tushunamiz agar shu narsani siz bajarayotgan bo'lsangiz inshaalloh siz haqqingizni ado qilayotgan bo'lasiz ya'ni farzand masalan aytaylik hozir ona bilan qoldingizmi otadan uzilmaslik kerak telefon qilib turing gaplashib turing ota bilan maslahat qiling ishlaringizni mana bunday mana bunday bo'lyapti deb o'zizni kelajakdagi va hozirgi ishlaringizni bayon qiling otasiga nasihat beradi xursand bo'ladi mana o'g'lim bilan men hamfikrman degan nimada endi onamdan ajralgan ekan deb turib xafa bo'lib otadan butkun tashlab qo'yilsa bu narsa farzandni oq ok bo'lishlikka olib kelayotgan narsalardan shuning uchun otaga yaxshilik qiling bu ma'lum narsa urf jihatdan ma'lum nima qilsangiz yaxshilik qilgan bo'lasiz birinchidan telefon qiling uzoqda bo'lsangiz telefon qiling salom bering hol ahvol so'rang undan keyin kamchiliklari yo'qmi qo'lingizdan kelsa yordam bering otangizga yaxshilik qiling hadya qiling hayitlarda munosabatlarda hadya qiling mana qilin, qilin. bu narsa siz farzandlik vazifangizni ado qilayotgan bo'lasiz agar ko'rishlikni sizla rahimni imkoniyati bo'lsa albatta ko'rishingiz shart bo'ladi bu sizni vojibingiz vazifangiz ya'ni agar ko'rmasangiz otangizni silay rahmni uzgan bo'lib qolasiz silay rahm uladi nima qanday aytamiz biz buni urfda ma'lum narsa o'zi silay rahim masalan falonchi otasi bilan aloqa qilib turadi falonchi o'g'li bilan aloqa qilib turadi u uzib yuborgan deyilgan narsa ma'lum narsa qachon uzib yuborgan deyiladi aloqa uzilib ketgan bo'lsa silay rahim uzilib ketgan bo'ladi haqiqatda ham hozirgi kunda biz silay rahmni uzilgan kunlarda yashayapmiz qancha qancha odamlar bor bir biridan uzilgan ayniqsa farzandlar ota ona taloq qilingan ajrashgan holatda farzandlar otadan yuz o'giribyuboradi mana bu narsa juda katta bir musibat bu bu farzandlarni oq bo'lishlikka olib kelayotgan narsalardan shu narsaga e'tibor berish kerak aka ukalar masalan opa singillar opa ukalar o'rtasida qancha uzilib ketishliklar bor masalan bir yordam so'ramasin deb turib shu bilan telefonni ham o'chirib yuborib bir necha yillar masalan o'zini singlisi bilan o'zini aka ukasi bilan gaplashmaydigan odamlar bor mana bu silay rahmni uzishlik degani bo'ladi vallohu alam navbatdagi savol taqvoning bir nechta turi bor deb bilamiz ular orasida taomlanish ya'ni go'sht mahsuloti taqvosi bormi hozir har xil har xil qassoblar bor hatto benamoz qassoblar ko'p shubha gumonda bo'lmaslik uchun ibodatli taqvoli insonlarni surishtirib o'shalarni olib yeyish zarurmi bismillah vassalotu vassalam albatta inson musulmon odam o'zini nima taom yeyayotganligiga qarash kerak oldidan chiqqan narsani urib yeb ketavermaslik kerak hozirgi kunda mana hammamiz o'zi buni guvohi bo'lib turibmiz ko'p joylarda cho'chqa go'shti so'yib sotilyapti buni ko'p odam buni guvohi bo'lyapti ko'ryapti bunday bo'lgandan keyin demak bu narsani bilib qilish kerak hech bo'lmasa inson ko'nglida bir xotirjamlik bo'lishi kerakki mana shu qassob haqiqatdan halol so'yib sotadi degan narsada bilib olish kerak uchragan narsani odam yeb ketaverishligi to'g'ri bo'lmaydi illo qachonki o'sha ko'ngli xotirjam bo'lsa mana shu go'shti toza bo'lsa kerak deb o'yladigan holat bo'lsa bo'ladi bir xil holatlar bor aniq haromligi aniq asl haromligi masalan xitoyga bordingiz xitoyga borsangiz o'zi asli go'sht haromligi hindiston xitoyda masalan butparastlarni shaharlarda yurgan bo'lsangiz go'shtlari haromligi aniq toki siz bismillah bilan so'yuvchi odamni ko'rib o'shani bilib keyin olmasangiz qolgan go'shtlar hammasi siz uchun harom hisoblanadi uchragan narsani yeb ketavermaydi odam ammo ba'zi bir musulmonlarni diyorida bo'lsa odamni ko'nglida ochiq bo'lsaki islom diyorida hech qanday bu yerda cho'chqa go'sht sotilmaydi hamma odamlar shu taqvodor ya'ni go'sht sohasida unaqa qilinmaydi deb bilingan joy bo'lsa unda qayerdan bo'lsa ham olib yeyversangiz bo'laveradi men nimani aytyapmanki bu yoda haromda ajratdik bu yoqda halolda endi o'rtada nima qoldi shubhali narsa qoldi xuddi rasululloh aytganlari kabi al halalu bayin val haromu bayin halol aniq harom aniq va baynahuma umuru mushtabihat o'rtada shubhali narsalar bo'lib qoladi endi masalan sizni gumoningizga kelib qoldi shubhali narsa masalan hozir kalbasadan masal, shubha qilasizlarmi yo'qmi masalan men shubha qilaman kalbasadan chunki bu narsani ko'p eshitdikki ichiga har narsani tiqaverishligini shunday bo'lgandan keyin odam o'shani halolligini pokizaligini bilmaguncha odam bundan taqvo qilish kerak bo'ladi ustiga halol deb yozib qo'ygan bo'lsa bo'ldi halol ekan degan narsani ham bermayapti hozirgi kunda choki o'shanga bir qandaydir bir tomonlardan sizda bir ma'lumot bo'lishi kerakki shuni ular haqiqatdan bir haloldan ishlaydi degan jamoat deb agarda halol deb yozib qo'yilsa u halol degan yozuvni xitoydan nimasini olib kelyaptida ichiga narsani tiqib turib halol deb sotib yuboryapti bu narsa ma'lum mashhur bo'lib qoldi ustidagi halol degan yozuv narsani harom narsani halolga aylantirib qo'ymaydi biz o'zimizni o'zimiz ahmoq qilmaylik chunki bu yeydigan narsamiz biz uchun muhim narsa bu rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlarki sen taomingni yeydigan narsangni halol qilgin duoing ijobat qiluvchi ijobat bo'ladigan bo'ladi dedilar demak taomni halol bo'lmasligi luqmani halol bo'lmasligi pokiza bo'lmasligi duoni ijobat bo'lmasligka olib keladi o'qigan namozlarimiz duolarimiz ijobat bo'lmaydi nima uchun luqma halol bo'lmaganligi uchun rasululloh sollallohu alayhi vasallam aynan shuni aytdilar bir odamni misol keltirdilar safarga chiqadi qiynalgan horigan holatda bo'ladi qo'llarini ko'tarib duo qiladi ey rob ey rob deb allohdan yordam so'raydi lekin yegan ovqati harom kiygan kiyimi harom va badani haromdan oziq ozuqalangan qanday qilib turib buni duosi ijobat bo'ladi deganlar demak duoni ijobat bo'lishligidan man qilayotgan narsa bu odamni luqmasini halol bo'lmasligi bo'ladi shuning uchun ham biz luqmaga e'tibor berishligimiz kerak albatta ko'nglingiz xotirjam bo'lgan narsani yeng mana shu narsa halol deb o'ylasangiz o'sha narsani yeng qanday halol degan faqatgina bu yerda odam o'zini o'zi ahmoq qilish kerak emas bunday qaragan narsaga halol bo'lsa kerak deb yeyverma masalan bir musulmon odamni uyiga bordingiz anda halol deb o'ylaysiz musulmon odamga gumoningiz chiroyli bo'ladiki bu odam halol haromga e'tibor bergan odam go'shtini bir bilib olsa kerak deb uni uyidan luqmasini yeyverasiz masalan to'y qiladi to'yga borib oshni yeysiz o'shani halol deb o'ylangan holatda yesangiz bo'ladi ammo uni halol haromligiga shubhangiz bo'lsa albatta to'xtatishingiz kerak bo'ladi allohu alam navbatdagi savol ustoz qur'onni uch marta o'pib peshonaga surish joiz ishmi sahobalar shunga o'xshash amallar qilganmi bismillah vassaotu asm sahobalar bu qur'onni o'pishlik masalasini aytayotgan bo'lsak sahobalardan ikrmat ibn nabijahl shunday qilganliklari rivoyatlarda keladi lekin u san'at jihatdan sahiy emas degan ulamolar ikramat ibn nabijahl mushafni olib turib o'pib kitabu robbiy kitabu robbiy deb aytardilar degan bu narsa ibn masuddan ham shunaqangi naqallar keladi kitob qur'onni o'pganliklari lekin boshqa sahobalardan bir sahiy san'at bilan mashhur bir sahobalardan bu narsa kelmagan qur'onni o'pganliklari abu jahldan ikrmat ibn abi jahldan shu narsa kelgan lekin san'at jihatdan sahiy emas u ham demak bu narsa o'z o'zidan bir dalilsiz narsa bo'lib qoladi xo'p endi dalilsiz bo'lgandan keyin o'psa bo'lmaydimi degan savol bunda ulamolarni ixtilofi bor ixtilof bor buni hambaliy ulamolari o'psa bo'ladi ba'zi ba'zi ba'zan mustahab ham deyishgan buni va molikiylar mazhabida buni makruh deyishgan qur'onda o'pishlikni makruh deyishgan ekan shunday bo'lgandan keyin endi bu narsa o'zi aslida nima uchun makruh deyishgan desa sahobalar <laughs> qilmagan ish nimaga mustahab degan hambalilar desa chunki bu qur'onni ulug'lash ma'nosi bo'ladi vallohu alam shu narsa bunda ish kengroq bunday bir qattiq turib olinadigan narsa emas bu buni sahobalar qilmagan bu ishni shuni bilaylik sahobalar qilmagandan keyin bu narsada to'xtalingan av bo'lib qoladi lekin kimda kim shu ishni qilsa masalan qur'onni ulug'lab yaxshi ko'rib qilayotgan bo'lsa masalan ollohni kalomiligi uchun bo'lsa xuddi yosh bolani odam yaxshi ko'rib erkalab o'padi o'shanday qur'onni yaxshi ko'rib masalan ollohni kalomi robbimni kalomi bu deb qilayotgan bo'lsa unga inkor qilmaymiz vallohu alam navbatdagi savol bir og'aynim koreyada koreyalik qizga uylandi u qiz islom dinini qabul qildi bir yilcha bo'ldi hali namoz o'qimaydi hali o'rtalarida farzand ham yo'q og'aynim endi ajrashmoqchi o'rtalarida ko'p kelishmovchilik bo'lyapti agar ajrashsa u ayol yana oldingi holiga qaytib ketsa og'aynimga gunoh bo'ladimi bol bismillah assalotu vassalam ala rasullh agarda shu hayot qilishlikda kars bilan yashash masalan insonga qiyin bo'layotgan bo'lsa endi u nima qiladi bu odam o'zini hayotini ko'rishi kerak inson uni dindan qaytib ketish masalasi uni o'zini ishi u siz uni birovni iymonini saqlab turgan odam emassiz agar sizlar to'g'rida to'g'ri yo'lda bo'lsalaring adashgan odamni adashganligi sizlarga zarar qilmaydi agar siz haqiqatdan ham shunda bir shar'iy bir sabablari bo'lsa yasha ya'ni ajrashishlikni ajrashishlik halol narsa sizni haqqingiz bu agar ajrashadigan bo'lsangiz ajrashsam u diniga qaytib ketib qoladi uni qayerdan bilasiz balkim undan ham ko'ra yaxshiroq bo'lib ketar masalan ajrashgandan keyin hozirgidan ko'ra ahvoli yaxshi bo'lib ketishi ham mumkin buni hech kim birovga birov bunaqa qilib kafolat berolmaydi shuning uchun olganda umuman olganda bu narsa joiz narsa ajra ajrashishlik agarda shar'iy sabablari bo'lsa albatta o'ynab bitta muslimani olib uni ahmoq qilib tashlab ketish emas agarda haqiqatdan alloh bilib turibdi sizni holatingizni shu ayol bilan yashab bo'lmayapti qiynaldik yoki hayotimiz hech totuvlik bo'lmayapti itoat yo'q boshqa yo'q tarbiya tarbiyalamayapsiz umringiz mana shu bilan janjal bilan o'tgandan ko'ra to'xta bir rohat yashaylik mana shundan bir ajralib qo'yaylik desa haqqingiz bor bu ajralsangiz undan keyin uni dindan qaytib ketishlik qaytib ketmasligi u sizni mas'uliyatingiz bo'lmaydi u allohu alam navbatdagi savol ustoz farzandlarimizga olib bergan narsalarni farzandimizning ruxsatisiz ishlata olmaymizmi masjidimiz imomi bolalarga hadya qilib yoki ehtiyojiga olib bergan narsalarimizni ham farzandimizdan so'rab ishlatishimiz kerakligini aytdi bismillah vassallotu vassallam ana rasululloh o'zi aslida farzandni narsasini ota ona ya'ni ishlatsa bo'ladi ehtiyoj bo'lsa agar rasululloh aytganlar kabi antava maluka li abika sen ham seni moling ham otangniki ya'ni bo'lib ham farzandiz yosh bola bo'lgandan keyin u yosh bolani qo'lidagi narsalarni ota ona o'zini bilib foydali joyga tasarruf qilsa bo'ladi bu narsada bunchalik darajada qattiq turib olib farzandni haqqini yeyapsan degan narsa bo'lmaydi chunki ota onani valisi hisoblanadi o'sha farzandga foydali bo'lgan narsalarni qiladi yoki farzanddan so'ramasdan masalan olib kelgan narsasini onasi otasi yeyishligi Bunerse, bu narsa bu sura sura deb qo'yib farzanddan so'rash bu narsa urf jihatdan ham muruvat jihatdan ham o'zi to'g'ri kelmaydigan narsa shuning uchun bunchalik darajada dinda takalluf qilib turib qattiq turib olinmaydi allohu alam navbatdagi savol hashr surasining eng so'nggi uch oyatini o'qigan odamga yetmish ming farishta salovat aytar ekan deb eshitdim shu gap to'g'rimi ustoz shu uch oyatni tushuntirib bersangiz bu haqida sahih rivoyatlar bormi bismillah vassallotu vassallam ala rasulullh bu sur nimani haqida hasar surasini oxirini o'qishlik haqida ko'p hadislar kelgan fazli haqida lekin birortasi ham sahiy emas buni imom navaiy ularni rivoyatlarni hammasini jamlagan ekanlar lekin birortasi sahiy emas qur'on fazli haqida aksar kelgan hadislar sahiy emas ko'pincha ko'p mavzu to'qilgan hadislar sahiy emas hadislar endi bizga o'zi qur'onni o'zini fazli ekanligi yetadi masalan kab surasini juma kunida o'qishlik masalan yoki fotiha surasini fazli masalan yoki qulfallohi fazli al haku mutakasur haqida kelgan boshqa fazli haqida kelganlar juda kam qur'onni nimasi haqida oyatlari yoki suralarini fazli haqida o'zi bizga qur'onni o'zi yetmaydimi masalan qur'on hammasi kullu minal qur'an hammasi qur'ondan emasmi qaysini o'qing ollohni kalomini o'qigan bo'lasiz masalan oyatul kursi fazli haqida keldi lekin boshqa narsa boshqa joylarida bir sahiy bir rivoyat kelmasa unisi unday bunisi bunday deb o'zimizcha o'zimiz gapirishligimiz to'g'ri bo'lmaydi shuning uchun ham biz qur'onni hamma joyini afzal qur'onni o'zi ollohni kalomi boshidan oxirigacha qayerdan o'qing inshaalloh ajr savob olasiz deb e'tiqod qilamiz vallohu alam navbatdagi savol men uylanganman uch yildan beri allohdan farzand tilab kutib kelyapmiz rasululloh sollallohu alayhi vasallamning bir hadislarini ushlamoqchiman ya'ni bir sahobiy ishim yurishmayapti deganida rasululloh sollallohu alayhi vasallam uylanishga maslahat bergan ekanlar bir soliha ayolga olloh yo'lida uylanishim joiz bo'ladimi bismillah vassallotu vassalam ala rasulullohi albatta joiz bo'ladi bu narsa erkak kishiga ruxsat berilgan ayollardan o'zlaringga yoqqanini muvofiq bo'lganini munosib bo'lganidan ikkita uylanasizlar uchta to'rttagacha xotin olishlaring mumkin deyilgan bu narsa shar'an ruxsat berilgan narsa va yana rasululloh sollallohu alayhi vasallam targ'ib qilganlar uylaninglar ko'payinglar men ummatimni ko'pligi bilan faxrlanaman deganlar farzand ko'payishligi bu insonni umridagi baraka bu insonni farzandi insonni davom hayotini davomchisi degani odam o'lgandan keyin ham farzandlarni amallari orqadan duolari borib turadi qanchalik farzandingiz ko'p bo'lsa solih farzandlar ko'p bo'lsa shunchalik darajada insonga bir hayotiga baraka degani bu shuning uchun bu narsada hech bir ikkilanadigan narsa emas bu faqatgina uylanishlikda agar ikkinchi xotin uchinchi xotin qilib olinadigan holat bo'lsa bu narsada albatta adolat masalasiga shariatni hududlarida turish masalalariga yaxshi rioya qilishlik kerak bo'ladi vallohu alam navbatdagi savol men o'ttiz yoshli musulmon yigitman taqvo qilganim uchun boshimga ko'p qiyinchiliklar tushyapti mening haqqimga duo qilinglar iltimos alloh sinovlaridan alloh roziligini topish bilan o'tishimni nasib qilsin amin aytganlaringiz kelsa inshaalloh butun jumla musulmonlarni qiynalgan musulmonlarni alloh taolo o'zi qiyinchiliklarini ochsin alloh taolo mahbus musulmonlarga o'zi hiysidan ozod bo'lishligini o'zi alloh taolo o'zi nasib qilsin alloh yordam bersin qarzdorlarni qarzidan qutulishlikka alloh taolo o'zi yordam bersin shu jumladan mana shu duo so'ragan birodarimizni ham alloh taolo ishlarini o'zi o'nglab alloh taolo o'ylagandan ham ziyoda bir yaxshiliklarni o'zi bersin allohimma amin navbatdagi savol bir ayol bolalarga e'tibor berish maqsadida ham ilm olish uchun endi tug'maslikni xohlasa turmush o'rtog'i tug' desa ham tug'masligi joizmi yoki erkak tug'masligini xohlaydi ayoli esa farzandi bo'lishni xohlaydi shu holatda tug'magin deyishga erning haqqi bormi bismillah vassalotu vassalam ala va bad bunday holatda tug'ma deyishga haqqi yo'q chunki bola ko'rishlik erni qanchalik haqqi bo'lsa xotinni ham shunchalik haqqi buni aksi ham shunday xotin tug'mayman deyishga ham haqqi yo'q er tug' yoki eri tug'maysan deyishlikka ham haqqi yo'q chunki ikkala tomonni ham teng haqqi bo'lgan narsalardan bo. bola yani boğunsa, narsal. bu bola narsal, farzand masalasida ya'ni farzandga qanchalik onani haqqi bo'lsa otani ham haqqi bor bo'lgan narsa keyin bu narsani o'zi farzandni cheklab so, agar modomiki ayol kishi sog'lom bo'lar ekan farzandni cheklab tug'ma tug'may qo'yishligi to'g'ri bo'lmaydi chunki rasululloh sollallohu alayhi vasallam uylaninglar ko'payinglar deb turib ko'payishlikka targ'ib qilganlar hozirgi kunda bizda juda bir narsa bir shariatga xilof bir narsa odamlarda zohir bo'lgan narsalardan biri farzandni bitta ikkita qilishlik osh borsa ko'p bo'lsa uchta bo'ldi shundan keyin yop deydi a biz ota bobolarimizga qaraylik farzandlar qancha bo'lgan masalan hammamiz bilamiz bir bizdan oldingilar qancha bo'lgan o'nta farzandi bor bo'lgan odamlar o'rtacha bo'lgan farzandi o'nta desa hech kim ye deydigan holatda bo'lmagan sakkiztalari ya'ni o'rtacha holat hisoblangan yettita sakkizta farzand bo'lsa endi yani hozirgi kunda uchta desa uh, u deyiladi to'rtta desa ie deoradigan bo'lib qoldi ya'ni bu narsa musulmon kishini holati o'zi aslida farzandi ko'p bo'lishligi rizqni masalasi boshqa masalasi siz hech rizqdan qayg'urmang alloh taolo o'zi razzoq sot farzandingizga rizqni siz bermaysiz o'zingizga ham rizqni siz bermaysiz nahnu narzuqukum sizlarni ham ularni ham biz rizqlantiramiz degan alloh taolo olloh e farzandlaringni kambag'alchilikdan qo'rqib o'ldirmanglar degan alloh taolo bu farzandni o'ldirishga o'xshagan narsa oldindan oldin oldin tikib nima qilib tashlash boylab tashlash yoki homila bo'lsa uni oldirib tashlash undan ham yomonrog'i uni tug'ilgandan keyin tashlab ketish qanday boqaman deb u aynan johiliyat paytdagi johiliyat holatlarini ko'rinishi bu allohu alam navbatdagi savol bir imomning aytishicha go'dakning najosat tekkan ishtonlarini kir mashinada yuvlsa keyin kir yuvadigan mashinani uch marta yuvib uch marta quritmasa kir mashina najas bo'lib qolar ekan va boshqa kiyimni yuvsa o'sha kiyimlar ham najas bo'lib qolar ekan shu to'g'rimi bismillah vaallotu vassallam al r bu narsa to'g'ri emas deb bilamiz nimaga deganda de hozirgi kir moshinalar jihozlarga agar e'tibor beriladigan bo'lsa ya'ni ichiga tushgan kirni tozalab yuvib siqib suvini chiqarib tashlaydi keyin yana suv oladi yana siqarib chiqarib tashlaydi suv oladi chiqarib chiqarib tashlaydi unda bir ichida bir narsa bir najosat qoldi deydigan holatda bo'lmaydi shuning uchun bu narsada ko'p chuqur ketilayoitgan narsa bo'lmaydi o'zi najosatni mana shunday holatda yuvgandan keyin bunday desangiz tog'oraga solib yuvganda ham toza bo'lmayapti degan vasvos kelaveradi insonga har qancha bo'lsa ham tog'orani yuqida qoladi masalan tog'oraga bir najosat bo'lgan kiyim soldiz yuvdingiz keyin suvni to'kib tashladingiz o'shani quritish kerakmi ya'ni agar quritib uni obtovda quritib keyin unga suv solish kerak desa bu tanoaddo bo'ladi chuqur ketish bo'ladi rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlar kabi halakal mutanattiun chuqur ketuvchilar halok bo'lsin deganlar halok bo'ldi deganlar ya'ni halok bo'lsin degan duo yoki halok bo'ldi degan xabar ikkolsi ham to'g'ri keladi ularga chunki bunaqangi narsalarda inson vos tushib qolsa hech qachon hech narsasi toza bo'lmaydi keyin u tog'orasi alohida alohida kir tog'orasi bir sakkizta kir tog'ora bo'ladi dasturxon yuvadigan tog'ora alohida joy namoz tog'orasi alohida o'zini kiyimlari alohida ichki kiyimlar alohida yosh bolasiniki alohida xotininiki alohida bunaqangi takalluf bunaqangi inson chuqur ketishligi bu shariatni maqsadlaridan emas bu alloh taolo bundan qaytargan allohu alam navbatdagi savol ustoz insonni o'qigan ilmiga amal qilishiga to'sqinlik qiladigan omillar qaysilar o'qigan ilmiga amal qilish uchun nimalarga e'tibor berishi kerak bismillah vassalotu vassallam ala rasullahad insonni o'qigan ilmiga amal qilayotgan amal qilishda man qilgan narsa insonga o'sha bag'iy degan narsa bor inson qalbidagi zulm ya'ni inson shahvatga bo'lgan intilishligi bu narsa o'sha zulm hammasini bitta qilib qilsak zulm deb deb atasak bo'ladi o'sha zulm degan narsa kelgan ilmni masalan aytaylik bu yoqdan ma'rifat kelyaptida yoqdan ma'rifatdan amal chiqadi qalbda o'sha ma'rifat kelib amal chiqaman deganda de, ma'rifatdan oldin to'sib qo'yadigan zulm bo'ladi o'shanda amal chiqmaydi misol uchun buni eng katta misoli yahudlar yahudlar rasululloh sollallohu alayhi vasallamni bildi payg'ambar ekanliklarini haq payg'ambarligini bildi ular ya'ni ularga bilgan narsasi kelgan paytda kofir bo'ldi ular nima uchun kofir bo'ldi ular o'sha zulm uchun ya'ni zulmi nima edi bag'iy ya'ni ko'rolmaslik hasad nima uchun u arablardan ismoil farzanddan chiqadi ishoq farzanddan chiqmaydi degan o'zi aslida haqqa intilaman degan odamga nima farqi bor u payg'ambar ismoil avlodidan chiqdi nima ishoq avlodidan chiqdi nima o'zbekdan chiqmadida arabdan chiqdi nima farqi bor endi biz ham aytsakki o'zbekdan bo'lganda ergashardik u arabda u desak masalan sallollohu alayhi vassallam rasululloh sollallohu alayhi vassallam quroshiy arabiy kishilar lekin bizni payg'ambarimiz u kishi biz iymon keltirdik ergashdik rasululloh sallallohu alayhi vasallamni izida yuramiz rasulullohni biz yaxshi ko'ramiz ko'zimizga surtamiz u kishini so'zlari hamma ishlari biz uchun hujjat dalil ergashgan odam shunday ergashadi uni buni arab ekan desa bunisini boshqa ekan desa yahudlar o'sha uchun mana shu ergashmadi o'zlarini farzandidan ko'ra yaxshiroq bilishardi rasulullohni haqiqatdan haq payg'ambar ekanliklarini ular farzandlaridan ko'ra yaxshiroq bilgan lekin shu bilgan narsalari kelganda ergashmadi nima uchun hasad va ko'rolmaslik o'sha bag'iy dushmanchilik ularni hammasini yig'ib bitta aytganda zulm inson ba'zan shahvatidan ajralolmaydi qalbida judayam qattiq shahvatga bo'lgan nimasi bo'ladida muhabbati bo'ladida haq kelgandan chiqmaydi mana misol uchun abu tolib rasulullohni haqligini ochiq bildida iymon keltirmadi nima uchun otasiga bo'lgan muhabbati kuchlilik qildi bo'lmasa rasulullohni haq payg'ambarligini aniq bildi lekin o'sha narsani nima qildi o'sha ergashishlikdan man qildi buni muhabbati masalan fir'avn muso alayhissalom keltirgan oyatlar oyati bayinat dedi olloh taolo to'qqizta ochiq ochiq hujjatlar keltirildi hammasida ular bildiki fir'avn ochiq bildiki bu olloh robbil alamin qilyapti bu ishlarni muso alayhissalom olloh robbul alamin tarafidan kelgan payg'ambar ekanligini ochiq bildi ya'ni mana sababi shu zulman va uluvva ular muso alayhissalom keltirgan oyatlarni inkor qildi vaholanki ularni qalblari ochiq aniq bilib turgan edi shuni nima uchun desa zulman va uluva ya'ni katta nima mansabni egallab turish uchun va zulm borligi uchun shahvatni yaxshi ko'rishlik bu zulm kimgadir bo'lgan hasad haqni yomon ko'rishlik mana shu narsalar borligi uchun bilsa ham inson amal qilmaydi olloh asrasin shuning uchun ham inson birinchi o'rinda o'zi ma'rifat kelgandan keyin odam shu haq bo'lsa ergashaman degan narsani o'ziga qoida qilib olish kerak ana o'shanda alloh taolo hidoyat deydi bu odamni bo'lmasa qalbida o'shanaqangi narsa bo'lsa xuddi haligi bunday tabir bo'lsa shlankadan suv kelsa bir joyni siqib tursangiz bu yog'iga o'tmaydiku ana shunday inson qalbiga kelgan ma'rifat amalni chiqarmaydi nima uchun qalbda to'siq borligi uchun to'siq o'sha zulm va mansabdor bo'lishlikni yaxshi ko'rish zulm v mana firavn haqida alloh taolo aytganda buni sababini o'sha oyatlarda ollohni keltirgan nimalarini mo'jizalarini oyatlarni inkor qildi bu odam lekin ich iç ichida aniq bilib turgan edi buni deyapti olloh Allah. taolo sababi va vauluva o'sha zulm borligi uchun va e, mansabni egallab qolishlik uchun u o'yladiki agar mosoga ergashsam men oddiy bir ergashuvchi odam ergashidgan odam bo'lib qolaman unda meni fir'avnligim meni katta nimaligim podshohligim qayerda qoladi degan narsada o'zini taxtidan bu narsaga almasha olmadi o'tib ketdi taxti ham yo'qoldi hamma narsasi ketdi ollohni la'nati bo'ldi unga alloh taolo uni orqasidan qiyomat kunigacha la'natlar yog'dirdi butun o'shanga ergashgan odamlarni shu bilan birga bitta qildi dunyosini ham oxiratini ham halokatini ham bitta qildi nimaga erishdi bu odam muso alayhissalomga ergashib muso alayhissalomni orqasidan tushgan odamlar nimaga nima topdi masalan qanchalik baxt saodatga ergashdi erishdi biz mana shu narsani yaxshi bilsak inshaalloh bizni oldimizda katta katta yo'llar ochiladi vallohu alam navbatdagi savol ustoz namil surasi o'n sakkizinchi oyatida ey chumolilar maskanlaringizga kiringlar sulaymon va uning askarlari sizlarni bilmasdan ezib yubormasinlar deyiladi iltimos shu oyatni tafsir qilib bersangiz bismillah vassalotu vassalom ala rasulullohi bu <messizhal> oyatda la la va junuduhu yashurun shu joyini so'raliyapti menimcha ya'ni muso alayhissalom sulaymon alayhissalom nimaga kelganlarida chumolilar vodiysiga kelganlarida ysulaymon va uni askarlari sizlarni bilmasdan bosib ketmasin deb bir chumoli qolgan chumolilarni ogohlantirdi ya'ni chumollar vodiysiga kelgan paytda bir chumoli aytdiki yasulaymon va uni askarlari sizlarni bilmasdan bosib ketmasin degan <gülets> <gülets> endi tafsirda bu chumolini qanaqa chumoli ekanligi har xil rivoyatlar kelgan erkak chumolimi ayol chumolimi bu qanaqa chumoli uni qizig'i yo'q bir chumoli aytdi demak bu yerdan bizga foyda chiqadiki chumoli gapirar ekan chumolilar bir biriga gapiradi va shu narsani buni sulaymon alayhissalom tushunganlar o'sha nimalarni hayvonlarni tillari allohni mo'jizasi bilan u kishiga o'rgatilngan ya'ni bu yerda hozir uh, ularni gapirish chiqyapti va sizlarni bosib ketmasin bilmasdan turib odobni qarang sulaymon alayhissalomga gumonni yaxshi qilishlik ya'ni bilsa bosmaydi degani masakinakum maskanlaringga kiringlar degani demak ularni xos o'zlarini joylari borligi teshiklarga kavoklarga kiringlar demayaptida masakinakum o'zlaringni yashaydigan joylaringga ehtiyot choralaringni olinglar degani va yana xuddiki odamga gapirgandak gapiryapti Kum bu o'zi asli arab tilida ma'lumki ma'lumku masakina kum degan kum domir domir bu aqlli odamlarga ishlatilinadi chumollarga aytilimaydi uni lekin chumolilarga ishlatilinganligi bularni qilayotgan ishi aqlli odamni ishi bo'lganligi uchun xuddi aqlli odamga gapirgandek gapirilyapti va yana ular sezmasdan bosib ketishi degandan odob chiqadiki qanchalik darajada bu payg'ambarga va unga ergashgan odamlarga bularni ehtiromi qanchalik bo'lgan va yana menimcha so'ralmoqchi bo'lgan joyi la yaxmannakum degani sizlarni bosib ketmasin degan sindirib ketmasin degani o'zi aslida xatoma kalimasi xuddi bir shishani olib turib yerga bir bossangiz o'sha xatm bo'ladi mayda mayda bo'lib ezilib ketadi sizlarni ezib ketmasin degani hozirgi kunda bu yajazul ilmiyda ya'ni ilmiy mo'jizalarni aniqlashtirishlik nimalarda fanda ma'lum bo'ldiki chumolini ustidagi shu moddasi agarda ezilsa xuddiki shisha singanday maydalanib ketar ekan xuddi aynan xatoma kalimasiga to'g'ri tushadigan narsa bu qur'onni bir mo'jizalaridan biri bu ham ya'ni sizlarni bosib ezib ketmasin deganda o'sha la yahtimannakum degani sizlarni bosib ketmasin degani o'sha sindirib ketmasin degani chumolini agar ezilsa xuddiki shishani ezganday yanchilib ezilib ketar ekan ya'ni mayda mayda bo'lib ketadi xuddi haligi moshinani oldidagi nimasini oynasini laboy deydiku o'sha oynasini ursa qanday titilib ketadi ana shu o'sha narsani o'sha ish la degani o'sha parcha parcha qilib ketmasin degani aynan chumoli mana shunday bo'lib ketar ekan oyoq bilan bosganda o'shanday maydalanib ketar ekan bu ham qur'onni bir mo'jizali mo'jizalik tomonlaridan bu oyatda agar biz tadabbur qilsak juda ko'p ma'nolar chiqadi vallohu alam menimcha shu so'ralgan joyga shu kifoya qilsa kerak vallohu alam navbatdagi savol bir ayolning turmush o'rtog'i vafot etgan va yillar o'tib u boshqaga turmushga chiqqan bo'lsa sobiq turmush o'rtog'ining rasmlarini ko'rishi hozirgi turmush o'rtog'iga nisbatan xiyonat hisoblanadimi bismillah vassalotu vassalam ala r bu narsa xiyonat hisoblanadi deb aytolmaymiz chunki o'lgan bo'lgandan keyin lekin bu narsa to'g'ri emas baribir ham chunki turmush qilgandan keyin ikkinchi turmush o'rtog'i bu narsaga yaxshi munosabatda bo'lmaydi uni ko'rgandan keyin albatta undan ranjiydi va hayoti buzilishlikka olib kelib qolishligi mumkin shuning uchun bu ayolga bunaqangi narsani qilisligi qilishlikka nasihat qilinmaydi allohu alam navbatdagi savol qaynayotgan qozonga qo'ldan qon tomchilari tushsa taom harom bo'ladimi bismillah vassalotu vassallam bu narsa endi o'sha qonni najasmi yoki najas emasmi degan ixtilofga ko'ra bo'ladi bu qaynayotgan qozonga tushgandan keyin u qozondagi suv oz bo'lganligi uchun qozondagi ovqat oz bo'lganligi uchun qonni najas deb agar aksar ulamolar najas deyishgan najasni tomchisi qozonga tushgandan keyin uni najosat qiladi deyiladi vallohu alam navbatdagi savol men baqara surasi sakson birinchi oyatini o'qib ma'nosiga tushunmadim unda shunday deyiladi kim bir gunoh ish qilib va gunohlari uni o'rab olgan bo'lsa u jahannamlikdir va u yerda abadiy qoladi deyilgan gunoh va savob amallari faqat musulmonlarda bo'ladi deb eshitgandim unda musulmon ham jahannamda abadiy qolishi mumkinmi mü? bismillah vossallotu vassallam ala bad bu oyatda va ahatot bihi xotiatuhu deyilgan ya'ni bunda tafsirida mana sadiy rohimaulloh aynan shu oyatni tafsirida aytganlarki demak bu yerda de, ahatot ahatotbii xotiatuhudan maqsad mirod shirk degan ya'ni bu shirk bo'lib shirkda o'lsa u odamni joyi jahannamda bo'ladi chiqmaydi alloh taolo shirk qilinishligini kechirmaydi ya'ni qachon agar inson shirk keltirib shirkda o'lsa agar tavba qilsa alloh taolo tavbasini kechiradi har qancha gunoh bo'lsin shirk bo'lsin sehr bo'lsin nima gunoh bo'lsin agar tavba qilsa alloh tavbasini kechiradi faqatgina tavba shartlari topilsa va tavbani vaqtida tavba qilsa ammo o'lsa agar shu shirkda o'lsa alloh taolo uni kechirmaydi hozir oyatdagi ahatot bihi ahatudan maqsad ihoto deyishligi bu shirk amalini qilsa navoqidil islomni qilsa islomdan chiqaradigan kufr amalini qilsada va tavba qilmasdan o'sha holatda o'lsa buni alloh taolo kechirmaydi degani vallohu alam navbatdagi savol birodarim taksi haydaydi ba'zi yo'lovchilar yo'lda ketayotib piva sigaret va aroq kabi harom narsalar olish uchun deb to'xtatadi shu holatda <imitation> taksi <imitation> haydovchisi nima qilishi kerak bismillah vassalotu vassalam ala rasululloh ubad imkon boricha bu narsalarga yordam bermaslik kerak bo'ladi endi bu narsa agarda janjal to'palanga olib keladigan bo'lsa to'xtadigan joyda to'xtashlikka majbur bo'ladi bu odam chunki buni ishi yo'q to'xtamay ketaman deydigan bo'lsa uni to'xtagandan keyin bu odamni tushib aroq olishligiga bu odam yordam berib olib borib olib kelib bersa yoki pulini to'lab bersa yoki boshqa qilsa bu boshqa gap lekin uni faqat to'xtashligini o'zi unga yordam berishlik bo'ladimi yo'qmi degan narsani bir narsa deyish qiyin masala o'zi taqvo qilaman desa bunaqangi narsadan chetlanish kerak lekin holatga qaraganda bu holatdan chetlanishlik juda qiyin bo'ladi allohu alam bunday masalalar gunohga yordam berishlik degani ochiq ochiq aytilishligi qiyin masala ya'ni gunohga yordam beryapti deb aytolmaymiz to'xta desa to'xtasa chunki bir odam masalan to'xta keyin o'zi asl bu odamni olib ketishligi nimaku bu to'g'riku man misol uchun bir odam to'xtatdi taksida to'xtadingiz keyin cho'ntagida arog'i bor ekan o'sha aroq bilan mindi aroq bilan mindi endi siz aroq toshib olib borgan bo'lasizmi odamni olib borgan bo'lasizmi albatta odamni olib borgan bo'lyapsiz odamni olib borgan bo'lyapsiz bu odamni cho'ntagidagi narsa masalan kimdir nosqovog'i bo'ladi kimdir sigareti bo'ladi kimdir arog'i bo'ladi nashasi bo'ladi masalan hammani cho'ntagini tekshirib qani ko'ringlar harom narsa bo'lsa chiqmanglar moshinga desa taksida aydamaslik kerak bu odam shunga o'xshagan ya'ni bu hayotda juda ko'p qiyinchiliklar kelib chiqadi buni biz ko'p takror takror aytyapmiz sadda zariya deyiladi bu narsani otini sadda zariyada qoida shuki judayam keng qilib ya'ni qanchalik sadda zariyani kengaytirib yuborsa shunchalik odamlarni hayoti tanglikka kirib qoladi ya'ni sadda zariya degani yomonlikka olib kelayotgan halol yo'lni yopib qo'yish degani yomonlikka olib keladi deb turib yopib qo'yaversak unda juda inson qiyinchilikka tushib qoladi shuning uchun bu masalalarda ko'p ham qattiq chuqur ketilayotgan <laughs> deb bilmaymiz allohu alam navbatdagi savol ustoz uylanishga qurbi bo'la turib oldida opasi borligi tufayli shu opam turmushga chiqsa keyin uylanaman deb yurish joizmi opa o'ttiz yoshda <laughs> qur'ondan ancha muncha yod <laughs> olgan tengi chiqmay turibdi ukasi men uylansam uning ko'ngli ranjimasin deb uylanishni kechiktirib yuribdi iltimos maslahat bersangiz bismillah vassalotu vassallam ala rasululloh yobad bu narsada endi bilmadim bunaqangi narsani hech eshitmagandik uka opasi uchun uylanmay yurishligda opa nega ranjiydi qayta ukasi uylansa taqdirga tan berib opa xursand bo'lishi kerak bu narsadan endi masalan u baxti ochilmay yuraversa bu ham yuraveradimi endi bu narsa to'g'ri bo'lmaydi endi bu singil bo'lganda edi ham ha, bir tushunsa bo'lardi endi opasi erga tegmasdan turib bu erga tegib ketib qolsa opa ranjiydi desa bo'lardi bu uka uylanishligini opasiga hech qanaqangi bir nimasi bo'lmaydi buni shuning uchun ham allohu alam agar yoshi katta bo'lib qolib uylanishlikka imkoniyati bor bo'lib turib yurgan bo'lsa bunday qilishligi to'g'ri bo'lmaydi uylanish kerak vaqti o'tkazmaslik kerak siz bilmaysizki kelajakda nimalar bo'lishligini la tadri kelajakda nimalar bo'lishligini bilmaysiz shuning uchun allohga tavakkal uylaning balkim o'shani orqasidan yana bir yaxshiliklar chiqib opangizni ham baxti ochilib ketar lekin bunday qilib yurishligini allohu alam to'g'ri deb bilmaymiz navbatdagi savol biz taraflarda ajoyib bir odat bor bir birodar kasal bo'lib qolsa ko'rgani borib uzoq o'tirib qolishadi yaqinda ham bir keksa inson kasal bo'lib qolganida ayollar bola chaqalari bilan ko'rgani borib o'zlari olib borgan narsalarni yeb ovqatlanib kelishdi bu o'sha oilaga qaysidir ma'noda zulmga o'xshab qoladi o'zi kasalni ziyorat qilish qanday bo'lishi kerak mehmonga borganda ham uzoq o'tirib mezbonni malollantiradigan insonlarga nasihat qilsangiz bismillah vassalotu vassalam ala rasulillah yobad bu narsada endi uh, bir joyga borsang ko'p o'tirma degan qoidani e aytish qiyin narsa ba'zan ko'p o'tirsangiz o'sha odam rohat qilishi mumkin ba'zan ko'p o'tirsangiz bezor bo'lishi mumkin bu Bo odamiga qarab joyiga qarab farq qiladi masalan bir joyda bir kasal kishi bor uzoq vaqtdan beri o'sha betob bo'lib turibdi masalan siz keldingiz bir uni endi u odam xohlaydi siz ko'proq o'tirib u bilan bir dardlashib iymonlashib o'tirishligingizni xohlaydi shunday holatda yo'q ikki minut uch minut o'tirib bir besh minut o'tirib bo'ldi men ketdim desangiz u xafa bo'lib qolishi ham mumkin masalan o'tir endi ozroq shuncha kelibsan men shu mixlanib o'tiribmanmin to'shakda u bilan kerak bo'lsa soatlab suhbatlashib o'tirish ba'zan foydali bo'ladi ba'zan borib turib o'tirsangiz o'n minut o'tirsangiz ham unga ozor berib qo'yishligingiz ko'rinadi u odamiga qarab kasaliga qarab joyiga qarab farq qilayotgan masala shuning uchun bu narsada bir umumiy qoida yo'qki birovni oldiga borsang tez chiqib ket u yerdan deyilmaydi ya'ni ma'ruf bilan yaxshilik bilan odamiga qarab bilinadi bir ustozlardan bir domlani oldiga bir ziyoratchilar kelib turib sizni ziyorat qilgan keldik bir nasihat qiling desa aytgan ekan birovni oldiga kelsanglar ko'p o'tirmanglar deb ya'ni chiqib ketinglar degan ma'noda shunga o'xshagan yani bir holatlar bo'ladi ba'zan odamlar biladiki bir kishini vaqtini olyapti masalan olim kishini ziyoratiga keladida odamlar o'sha yerda o'tirib olib turib chiqmaydi o'tiraveradi unda o'sha gap tugagandan keyin rasululloh aynan rasulullohni nimasida nima tugasa chiqib ketinglar degan sahobalarga shu ta'limlar beriligan chunki rasululloh sizlarga bu hijolat bo'ladi aytolmaydi chiqinglar ketinglar deyolmaydi ana shu holatdan inson farosati bilan o'zi bilish kerak ba'zan bir mehmonga borganingizda uzoqdan kelgan mehmon bo'lsa bir yarim soat o'tirib bo'ldi omaymiz ketdik demaydi albatta u o'tiradi masalan ba'zan yotib qolishi mumkin mehmon holatiga qarab bo'layotgan narsalar shuning uchun bu narsada bir umumiy qoidasi yo'q buni umumiy qoidasi urf shuning uchun ham ulamolar aytishganki al adatu muhakkamatun deb shuni aytishadi ya'ni odat insonlar odamlar o'rtasida hakam qilingan narsa odat bo'ladi urf odat bo'yicha shu agar ko'proq o'tirilsa kasal xursand bo'layotgan bo'lsa o'tiring agar kasal sizdan bezovta bo'layotgan bo'lsa chiqib keting ko'p o'tirmasdan uni bilish kerak odam farosati bilan mehmon ham xuddi shunday ba'zan masalan to'ylarga boriladi to'yda joy yetmayapti masalan bir o'n minutda ovqatni yeyishingiz kerak yana nankin, tis -tis bu yoqda jamoat kutib o'tiribdi o'shani bilgandan keyin tez tez yeb bu uyni egasini sharoitini ham hisobga olgan holatda odam rioya qilishi kerak yo'q biz keldik endi bu qanaqa bu to'yda haydab deb o'tiraversangiz u jamoat sizni kutib turaversa u odamlarni ehtiromi bor to'yni egasini ehtiromi bor hamma narsani odam rioya qilishlik kerak bo'ladi shuning uchun har bir narsani gapni gapirilayotgan gapi joyi bor har bir ishni qilinayotgan munosib o'rni bor ya'ni hikmat degani o'zi shuni taqozo qiladi hikmat bir narsani munosib o'rniga qo'yishlik degani bir joyda ko'p o'tirish ba'zan kerak bo'lib qoladi ba'zan kam o'tirishlik kerak bo'lib qoladi allohu alam navbatdagi savol agar kofir inson musulmonga yordam qilsa uning haqqiga duo qilsa masalan alloh rozi bo'lsin desa bo'ladimi bismillah va bad alloh rozi bo'lsin deb duo qilinmaydi unda alloh hidoyatlasin deb duo qilinadi mana yahudlar rasululloh sollallohu alayhi vasallamni oldilariga kelib yolg'ondan hak surardi hak surib turib alhamdulillah deydi rasululloh yarhamukolloh deysin deb ya'ni haksirgan odamga yarhamikolloh qarang ularni tushunchasini ya'ni rasululloh yarhamikolloh desa bizga ollohni rahmati bo'lib qolsin shundan erishib qolay degan bahonada de, kelib yolg'ondan haksirib alhamdulillah desa rasululloh yahdikumulloh deb duo qilardilar olloh hidoyatlasin sizlarni deb yahdikumulloh va yuslih balakum sizlarni isloh qilsin o'zi hidoyatlasin deb duo qilganlar shuning uchun ham kofirlarga duo qilinganda hidoyat bilan duo qilinishlik mumkin allohim mahdiy qavmi fa innahum a mana rasululloh sollallohu alayhi vasallam rasulullohni urib qonatgan qavmni haqqiga duo qilganlar ollohim o'zing qavmimni hidoyat qilgin ular bilmaydi ular bilmay qilyapti bu ishlarini lekin ollohni rozichiligi ollohni rahmati mag'firati bu mo'min odamlarga bo'ladi allohu alam navbatdagi savol ustoz oilam bilan chet davlatda yashayman vatanga borganimda <laughs> alloh uchun bir qiynalgan beva ayolni <laughs> ikkinchi ayol <laughs> qilib nikohimga olgandim endi esa sharoit sababli vatanga qaytolmayapman sizni darslaringizni eshitib qo'rqib qoldim ayolimga aytdim men adolat qilolmayapman talog'ingni bermoqchiman dedim u esa yo'q men haqqimdan kechdim qachon qaytsangiz ham roziman deyapti hamma xarajatlarni bekam ukoz qilyapman ustoz maslahat bering nima qilay bismillah vassalotu vassalam ala rasulullohi rasulloha bu shu mana shu holatda agar o'zi bilib qilyapsiz ekan agar modomiki u ayol o'zini haqqidan kechgan bo'lsa mayli men roziman desa u siz nima zulm qilgan bo'lmaysiz musulmon odam zulm qilishi mumkin emas uylangandan keyin ko'pincha erkaklar ayollarga zulm qilish holatlari bo'ladi o'shanday holatda odamni oldida ikkita yo'l bor yo adolat qilish kerak yoki taloq qilish kerak zulmda davom etishligi mumkin emas ammo agarda shu adolat qilolmasa u ayol o'zini haqqidan kechsa bunda zulm deyilmaydi bunda o'sha holatda ushlab turganligi yaxshi bo'ladi aksincha u ayolni taloq qilsa u ayol qayta xafa bo'lib balkim bir ranjib yomon holatga tushib qolishligi ham mumkin modomiki uni o'zi rozi bo'lgandan keyin siz mana shu holatda davom etganligingiz yaxshi bo'ladi allohu alam navbatdagi savol aroq aroq magazini bor bir yigitga bu ishi haromligini aytib tavba qilib bu ishini to'xtatishini so'ralsa u yigit hozircha to'xtamasligini vaqt soati kelganda albatta to'xtatib keyin hajga borib kelishini alloh gunohlarini kechirishini ishonch bilan gapiradi shu yigitning allohni kechirishiga yuz foiz ishonch bilan ishini to'xtatmasligi ham iymonli ekanligini ko'rsatadimi bismillah vassallotu vassalam ala va bad bu iymoni noqis odamni gapi bu bu iymonsiz deyilmaydi iymonli odam iymoni komil odam bunday demaydi chunki odam tavba qil desa ertag tavba qilaman yo bir yildan keyin tavba qilaman bu komil mo'min odamni gapi emas bu shaytonni gapi bu o'zi shayton insonga mana shunday narsalarni olib keladida insonni tavba qilmasligini xohlaydi o'shalardan biri shu masalan pensiyaga chiqsang tavba qilasan yoshing palon narsaga palon joyga kirsin yo oldimizda bitta to'y bor shuni o'tkazib olaylik deydi hajga borib kelaylik deydi bahonalar ko'p shayton bu narsalarni olib keladi bu narsa o'zi hammasi shaytondan bo'layotgan narsa shaytonni hiylalari bular bunday odam shaytonni gapini gapirayotgan bo'ladi lekin bu bo, iymonsiz bo'ldi kofir bo'ldi degani emas bu ya'ni gunohkor bo'ladi tavbani kechiktirishlik bu bo gunohkor bo'lishlik degani bu bo. vallohu alam navbatdagi savol internet sahifalarida yoki televideniyada boshlovchilar salom berib boshlashadi alik olish vojibmi yoki shart emasmi bismillahi <coughs> vassallotu vassallam ala albatta bu internet sahifasidagi holatda salom berilsa bu sizga salom berilyaptimi agar bir jamoat bo'ib eshitib turgan bo'lsangiz bir kishi salomga javob bersa qolganlardan farzi kifoya soqit bo'ladi ammo siz yolg'iz o'zingiz bo'lsangiz salom berilganda javob berishlik kerak bo'ladi vallohu alam navbatdagi savol ustoz men besh yashar o'g'lim bilan chet davlatda bola boquvchilik qilaman boshliqlarim meni o'g'lim bilan qabul qilgan ammo ba'zan o'g'limga ayrim iste'mol qiladigan narsalarni boshliqlarimdan yashirib berishga to'g'ri keladi ular bola ko'p narsa yeb qo'yyapti deb o'ylamasin deb chunki ular kam ovqat yeydi biz ulardan ko'proq yeymiz shu ishim to'g'rimi bismillah vassallotu vassalam ana rasululloh ibad bu ish to'g'ri bo'lmaydi agarda modomiki ishlagani borgan bo'lsangiz o'sha o'zi ko'proq yedirishlik uchun masalan bolangiz ko'proq yeydigan bo'lsa o'zingizni hisobingizdan yedirishingiz kerak bo'ladi ammo yashirib yedirishlikda bu narsada ularni haqqiga xiyonat qilishga o'xshagan narsa ko'rinadi shuning uchun bu narsadan chetlanishingiz kerak agarda ko'proq yedirishni xohlasangiz ishlayotgan bo'lsangiz u qancha yam yeydi bola o'zizi hisobingizdan qo'shimcha yeydiganini o'zinizni hisobingizdan yediring allohu alam navbatdagi savol bir do'stim pirotexnika vositalarini vositalarining tijorati bilan shug'ullanadi uning bu ishi joizmi ma'lumki bu kabi vositalar bayram kunlari asosan yangi yilda ishlatiladi ko'pchilikning sog'ligiga salbiy ta'sir ko'rsatadi nima texnika dedi pirotexnika u pirotexnikanima edipang'illoqmikan bismillah vassalotu vassalam rasululloh yiybad bu savolni yaxshi tushuna olmadik agar panquloqd aytayotgan bo'lsa bu joiz emas harom narsa bu g'irt bema'nigarchilik o'sha chiqargan odamlar ham buni hech kimni bir xursand qilayotgan narsa emas bu hammani asabini buzayotgan narsa bu bu narsadan chetlanishlik kerak musulmon odamlarga zarar berayotgan narsa qancha qancha homilador ayollarni homilasini tushirgan kasal bo'lib qolishlikka sabab bo'ladi odamlarni sahr kasali bo'lib qoladi odami qo'rqqanligidan rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlarki musulmon odam qo'rqitilnmaydi degan buni qo'rqitishni işte oqibatida qancha qancha bittasi haligi otni qulog'iga panqilloq tashlab bozorda ot arvoz sakrab ketib qancha odamlar halok bo'lgan vaqtlari ham bo'lgan edi otni qulog'iga tashlagan panqillagan qulog'ida keyin u ot sakrab chopib ketgan odamlar ichida shunaqangi bir bemazagarchiliklarga sabab bo'layotgan narsa bu bunaqangi narsalar o'zi hech ham ishlatilmaydi agar savol to'g'ri tushungan bo'lsak osha panqilloqda aytayotgan bo'lsak bu narsa qat'an joiz emas narsa buni tijorati bilan olib kelib sotish bu narsa musulmonlarga zarar berayotgan narsani tarqatishga kiradi allohu alam navbatdagi savol bir tanishimning aytishicha uning qarindoshi kasal bo'lib qolibdi otasi yaqinda o'lgan ekan otasi uni yaxshi ko'rgandan uni tortayotgan ekanmish agar otasining qabrini ochib suyaklarini sindirmasa u ham o'lar ekan oldin ham shunga o'xshash voqea bo'lgan ekan qabrni ochishsa shu tortayotgan mayit xuddi tirikdek bo'lib kafanni yeyayotgan ekan mayitning suyaklarini sindirsa kasal yaxshi bo'lib ketgan ekan shunga izoh bersangiz bismillah salotu vassalam va rasululloha bu qip qizil xurofotlardan bu buni ko'pincha buni to'qib chiqargan odamlar odamlarni ahmoq qilish yoki bo'lmasa o'sha mayitni yomon ko'rgan odam bir seni boplayin deb qilgan ishga o'xshaydi bu bu na aqlga na shariatga na urfodatga to'g'ri keladitgan narsa hech qachon bir mayit boshqa mayitni tortmaydi har bir odam o'zini ajali bilan o'ladi har bir odamni alloh taolo rizqini ajalini belgilab qo'ygan yani. bu narsa qat'iy bir narsa bu bir odam o'lib ketdi uni borib suyagini sindir endi yani bu undan ham batar narsa qabr kovlash o'zi bir noto'g'ri narsa qabrni kavlagandan keyin u mayitni suyagini sindirish undan ham katta na, noto'g'ri narsa musulmon odam tirikligidagi hurmati o'lgandan keyin ham hurmati shu bo'ladi musulmon odamni qabrini ochishlik uni yechintirish degani bu birinchidan ehtiyojsiz bu narsa mumkin emas insonni yechintirish ehtiyojsiz mumkin emas qabr u satr u uyni uni xuddi bir odamni yotgan joyida eshikni ochish degani ustidan bu narsa joiz joizemas bo'lgan narsa ehtiyoj bo'lsa unda boshqa gap u qattiq ehtiyoj bo'lsa undan keyin suyagini sindirish bu bitta xurofotni deb turib bitta musulmon odamni o'lgan mayitni suyagini sindirishlik bu hech narsaga to'g'ri kelmaydigan narsa bu harom ish bu bunaqangi xurofotlarni orqasidan yurmaslik kerak musulmon odam ozroq bo'lsa ham aqlini ishlatish kerak bunaqangi narsa hech qachon bir shariatga uzoq yaqindan aloqasi yo'q bo'lgan narsani xurofot bo'lgan narsani kimdir eshitib o'ligi tortadi olb bor qabrini kovla otangni nimasini suyagini sindirib kelgin ochsa kafanni g'ijimlab yeb turgan ekan deb yolg'on gaplar bular hammasi buni chiqargan odamlar o'sha şey, odamlarni aqli bilan o'ynaydigan dinni nomidan gapiradigan juda katta bir mujrim odam deyiladi bunaqangi gapni gapirayotgan odamlar olloh va rasulini nomidan gapiradigan o'zi mana shu gapini o'zi uni gunohiga kifoya qilayotgan odamlar bo'lad alloh <laughs> hidoyatlasin navbatdagi savol ustoz bir ma'ruzasida ilm o'rgatayotgan ustoz o'quvchisidan bu ishi uchun sovg'a olsa bu ishidan ajr savob kutmasin degan ma'noda gapirgan edi iltimos shunga yana ham aniqlik kiritsangiz bismillahi vassalotu vassalam ala rasulloh iyobat o'zi aslida bu ustoz shogirdlariga olloh uchun o'rgatilayotgan narsani pulga o'rgatsa u do'zaxdan yani, iş, yani, bir narsa olgan bo'ladi degan ma'nodagi hadisdan kelib chiqib aytilngan ya'ni ollohni uchun o'rgatilayotgan narsa masalan qur'on o'qitsa yoki shariy ilm o'qitsa albatta tiyinga o'rgatish kerak bu ish payg'ambarlarni ishi payg'ambarlarni merosxo'rlari payg'ambarlarga merosxo'riga mos bo'lishi kerak ya'ni odamlar bilan shartlashib shogirdlardan menga pul yig'ib berasizlar deyilmaydi shu mana shu ma'no aytilingan narsa bu keyin bu narsada agar hukumat tarafidan masalan musulmonlarni baytil moli va hukumat mana hozirgi kunda byudjet degan narsalardan agar pul ajratib berib oylik qilib berilsa bu pulga o'rgatyapti degani emas bu musulmonlarni ishi uchun o'tirgan odam masalan qozi mesel, yoki musulmonlarni rahbari xalifa bo'lsin uni yordamchilari bo'lsin umuman olganda doktorlar masalan bular hammasi xalqni xizmati uchun turibdimi o'sha xalqni umumiy yig'gan pulidan nima qiladi tirikchilik o'tkazadi o'sha shu jumladan muallimlar ham odamlarni ta'lim berishlik uchun o'tiribdimi ular o'sha narsadan oladi lekin shogird bilan ittifoqlashib sen menga berasan degan ittifoqi mumkin emas bu jumhur aymalar shuni aytishgan keyinchalik din zoyib bo'lib ketmasin deb ba'zi ulamolar mutaahir hanafiylar ruxsat berishgan ekanki mutahir mutaqaddim hanafiylar buni harom degan qat'an olish dikni mumkin emas degan keyin mutaahirlari bu narsaga dinni saqlab qolishlik uchun istehson jihatdan olsa bo'ladi degan gaplarni aytishganlar bular ham bir ma'no uchun aytilgan narsa dinni saqlab qolishlik uchun odamlarga baytul moli yo'q hech kim oylik bermayapti o'shanday bo'lsa dinni hech kim o'rgatmayapti nima bo'lsa ham bir narsa olsa ham bo'li o'rgatsa bo'ldi qur'on o'qitadi boshqa bo'ladi o'rgatsa bo'ldi deb aytishgan lekin asl o'zi olmasligi olloh uchun qilinadigan ishlar bular olloh uchun qilingan narsani hech qachon inson bir narsani ilinjisida dunyo uchun qilish kerak emas qulla asalukum alayhi ya'ni men sizlardan ajr so'ramayman degan ajr degani o'sha xizmat haqi so'ramayman bu da'vat bu narsaga inson da'vatiga xizmat haqi olishligi halol bo'lmaydi mana shunga kiradiki shogirdidan bir narsa umid qilib o'tirishligi ammo uni shogirdi o'zi bersa masalan shu o'rgatganligi uchun deb bilsa olmasin un lekin u shunchalik bir musulmon birodarchilik uchun yaxshi ko'rganidan beryapti desa olmasa shogirdi xafa bo'lib qoladigan holatlar bo'lsa mutakabbirlikka ham kirib qoladida ba'zan hech narsasini olmaslik o'shanda bir uni xotirisini jam qilishlik uchun olsa bo'ladi rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadyani qabul qilardilar rasulullohga hadya berilsa rasululloh hadyani olardilar chunki hadiyani olishlikda u odamni ko'nglini xotirjam qilishlik xursand qilishlik bo'ladi vallohu alam navbatdagi savol agar ota ona o'g'lining ikkinchi nikohiga qarshilik qilib nikohni buzishni talab qilsa yo bizni tanla yo u ayolni desa nima qilishni maslahat berasiz bismillah vassalotu vassalam ala va bad bunday holatda o'sha holatga qarab ish qilinadi endi agar nikohlar bo'lgan bo'lsa masalan bitta musliman ayolni nikohlagandan keyin unday ayolni endi nikohini ota onam bunday deyapti deb turib o'rtada homila bo'lib qolgan bo'lishi mumkin u bolani yetim qoldirib shunday tashlab yuorib ketaverishlik bu juda katta jarima bo'ladi bunday qilishlik to'g'ri bo'lmaydi shuning uchun yechimni bir inson boshqa yoqdan ko'rish kerak iloji boricha ta alloh taolodan qattiq so'rab shu ayolni ushlab qolishlikka harakat qilib erkak odam agar yo'l izlasa topadi ota ona hech qachon farzandiga bu darajada tur olmaydi ota ona nima uchun farzandiga bunday deydi o'zi aslida shu bolam qiynalmasin deb ular turib oladida ola ota ona shu maqsadi bo'lmasa ota ona farzandi uh, nechta xotin olmaydimi agar xursand bo'lib yurgan bo'lsa ota ona shu bilan xursand o'zi aslida hamma ota ona men shunday deb bilaman ya'ni ota ona farzandini yaxshi bo'lsin deydi hammasi ham o'zi yemasa ham shunga yedirsa kiymasa ham kiydirsa farzandi qancha yuksalib qancha martabalarga ko'tarilsa shu farzand uchun eng xursand bo'layotgan odamlar shu ota onasi bo'ladi allohni fitrati bu shu taloq qilasan deganda ota ona to'g'ri tushunmaydida o'sha bolani bolam qiynalyapti topgan puli mana shuga ketadi endi ikkiga bo'linadi qiynalib qoladi ming'ir unisig'i qilsa bunisi qilsa bu keyin o'rtada qiynalib qoladi deb uni qutqarish uchun qiladi o'zlaricha shuning uchun mana shu narsani inson hikmat bilan hal qilsa yo'l topish kerak lekin hech qachon masalan bitta muslimani olib uni homilador qilib ota onam ko'mmadi endi bo'ldi borgin deb javobini berib beriyborishligi to'g'ri bo'lmaydi illoki qachon ota onasi ibrohim alayhissalomday yoki umar roziyallohu anhuday odamlar bo'lsa hech bo'lmasa umar roziyallohu anhu o'g'illariga xotining taloqqa deganda o'g'li borib aytgan rasulullohga otam aytyapti xotinim taloq qilyapti otam deganda otangga itoat qil dedilar shunda ulamolar aytishganki agarda ota umar roziyallohu anhu kabi shariatni maqsadlarini biladigan bir foyda zararga shariat ko'zaynagi bilan qaraydigan odam bo'lsa otaga itoat qilish kerak degan agar shunchaki bir dunyoviy jihatdan aytayotgan bo'lsa bitta muslimani ko'nglini sindirib taloq qilishligi to'g'ri bo'lmaydi va bu bilan birga ota onani ranjitish ham to'g'ri bo'lmaydi bu odam ikkita o'tni o'rtasida qolgan buni o'rtasida endi o'shani bir chiqish yo'lini istash kerak inson bu narsada endi holatiga qarab odamiga qarab farq qiladi lekin bitta gap bilan aytganda ota onaga itoat qilib bitta muslima ayolni qonida bolasi bilan taloq qilib yuborgin hayda javobini berib yubor deb ham hech kim aytolmaydi bu narsani yoki ota onangga oq bo'lib ketaman deb hech kim aytolmaydi ikkita narsani o'rtasini jamlash kerak buni agar yo'l istasa inson haqiqatdan alloh taolodan so'rab harakat qilsa alloh o'zi bir yo'l ko'rsatadi allohu alam navbatdagi savol ustoz ba'zan qur'on o'qisak ba'zi oyatlar bir biriga teskari kelib qolganini ko'ramiz bu bizning yaxshi tushunmayotganimizdanmi yoki oyat <imitation> noto'g'ri tarjima <imitation> qilingan qilingandan <imitation> bo'lsa kerak deb qo'yaman lekin ba'zi hollarda oyatda kelgan gap hadisdagi teskari hadisdagi teskari kelganiga ham guvoh bo'lganman shu haqida ma'lumot bersangiz bismillah vassalotu vassalam ana rasululloh bad o'zi aslida bu teskari kelyapti degan narsa insonni o'zini tushunmasligidan bo'layotgan narsa ko'pincha siz o'zizni uh, ayni nima qilishingiz to'g'riroq bo'ladi chunki tarjima noto'g'ri bo'lgan deyishlikda o'zi tarjimani ko'p aksar holatda ilmli odamlar tarjima qiladi lekin siz qaysi kitobni qaysi -sı tarjimasini o'qiyapsiz unga ham qaraladi albatta ba'zi holatlarda tarjima judayam buzib tashlaningan holatlari ham bo'ladi lekin masalan agar tarjimani bir ishonchli olim kishi qilgan bo'lsa o'sha tarjima tarjimon kimligini siz bilib unga qilayotgan bo'lsangiz o'zi birinchi o'rinda tushunmaslikni o'zizdan qidirishingiz kerak bo'ladi shuning uchun oyatlar bir biriga teskari kelganday bo'ladi yoki oyat bilan hadis bir biriga teskari kelganday bo'ladi bularni ustoz bilan o'qish kerak ustozdan so'rang shubha keldimi ahli zikrdan so'rang fasalu ahli u qur'onni tarjimasi bo'lgandan keyin ba'zan tarjima ham cho'ntoq chiqib qolishi mumkin ya'ni to'liq ma'no tushunib bo'lmaydi o'zi asli qur'onni tarjima qilib bo'lmaydi deganimizki qur'onni maqsadini tarjimada yorishtirib bo'lmaydi tafsir qilish kerak qur'onni qur'onni tafsirini tarjima qilinsa maqsadga muvofiqroq bo'ladi ammo ma'nolarini shundoq oyatma oyat so'zma so'z tarjima qilsa ko'pincha o'sha arab tilida kelgan ma'nolar maqsadlar chiqmaydi chunki qur'onni o'zi dalolatlari masalan nas dalolati bo'lgani bilan bu yerda muqtoro nas bor dalolatin nas bor ishoratin nas bor o'sha usul usulfqda ma'lum bo'lgan nimalar bor o'shandan foyda chiqadigan bu arab tilidan chiqadi bu narsalar o'zbek tiliga o'girgandan keyin ana shu bitta nimasi to'g'ri ma'nosi chiqqan bilan lekin bu buyoqdagi boshqa yoritadigan narsalari tarjima bo'lmay qoladi uni tafsir orqali yoritish kerak bo'ladi shuning uchun ham bizni ustozlarimiz tarjima qilishlik to'g'ri <S preach miracle> bo'lmaydi ya'ni so'zma so'z tarjima qilishlik to'g'ri bo'lmaydi ko'p to'g'ri narsalarga olib kelmaydi deb aytishar edi qur'onni ma'nosini tushuntirish kerak qur'on ma'nosini odamlarga tushuntirish kerak har qalay bunaqangi holatlarda masalan hozir alhamdulillah tarjimalar chiqdi tafsirlari ham chiqyapti ko'p nimalar ko'payyapti ko'paygan sari tushunmovchilik odamlarda ko'payaveradi bir biriga teskari kelgandek bo'laveradi buni yechimi siz albatta ustoz bilan o'qing fasalu ahlibilmasalaring ahli zikrdan so'ranglar ahli zikrdan so'rab bir kishini o'ziga ustoz tutib ustoz tutib o'sha bir qayda sizga muvofiq bo'lmagan joyi tushunmovchilik bo'lsa shuni daftarga yozib ustozdan so'rab keyin javobini yozib muvofiqlashtirsangiz siz uchun bir yaxshi ilm bo'lib qoladi allohu alam navbatdagi savol bir birodarim mol fermasi ochmoqchi ishlayotgan tayyor ferma ham topdi ammo u yerda hozir cho'chqa boqilar ekan u yerni cho'chqalari bilan sotib olib so'ng ularni sotib fermani ishlatmoqchi yerni sotib olish sharti shu ekan bu ishni qilishi durustmi bismillah vassalotu vassalam ala rasululloh iybat bu işte ishni qilishlik durushemas harom bo'ladi chunki halol narsani olish uchun haromni ham qo'shib olasan desa bu bayt sahiy bo'lmaydi musulmon odam hech qachon cho'chqa sotib olishligi mumkin emas sotib olgandan keyin uni sotishi ham deyapti bu ikkinchi nimasi xatosi ustiga xato bo'ladi sotishi ham sotib satı olishligi ham sotishligi ham joiz emas bu bunday bo'layotgan bo'lsa agar sharti shu bo'lsa u joyda olinmaydi toki bir alloh taolo bir yo'lini ko'rsatmaguncha harom narsaga yo'l qo'yilmaydi vallohu alam navbatdagi savol biz nikohimizni hech kimga aytmay o'zimning roziligim va o'g'limning valiyligida o'tgan shu nikoh to'g'ri bo'lganmi yoki boshqa nikoh qildirish kerakmi bismillah <laughs> vassalotu vassalam <laughs> ala agarda shu siz va o'g'lingizdan boshqa odam bilmagan bo'lsa hech kim bilmagan bo'lsa bu nikoh sirli nikoh deyiladi bu to'g'ri bo'lmaydi nikohni nimasi sharti guvohlar bo'lishi kerak oshkora bo'lishi kerak bunaqangi bir yashirincha nikoh bilan bo'lgandan keyin bu to'g'ri bo'lmaydi nikoh oshkora bo'lishligi kerak odamlar bilsin va to'y qilinadi bunga ya'ni hamma butun olam hamma dunyo bilsin emas kimlardir bilish kerak baribir o'sha nikoh bo'lganligini urf odat bo'yicha kimlardir bilish kerak bo'ladi va guvohlar bo'lishi kerak bo'ladi endi sirli nikoh deganda guvohlari bo'lgandir balkim o'sha nikohni guvohlari bo'lgandir lekin guvohlarga ham sizlar hech kimga aytmanglar omonat bu deb guvohlarga ham omonat qilinsa o'zi ham uni o'g'li ham omonat saqlasada shu erkakdan bilan yashayotganligini hech kim bilmasa keyin bu ayol homilador bo'lib qolsa yoki bu erkak o'lib qolsa uni merosini olish bo'lsa begona erkakdan meros olgan bo'ladi u erkakni boshqa joyda bola chaqasi bo'lishi mumkin ular keyin bu ayolga sen kimsan deydi masalan mana shunga o'xshagan narsalar noto'g'ri narsalar chiqadi shuning uchun bunaqangi nikoh to'g'ri bo'lmaydi sirli nikoh to'g'ri bo'lmaydi ya'ni oshkora qilib turib nikoh qilish kerak allohu alam agarda shu darajada bo'lsa maxfiyligi qaytadan o'qish kerak agar bu darajada bo'lmay nikoh masalan guvohlar nimasida bo'lgan bo'lsa e'lon qilsin e'lon qilsa masalan shu nikoh qildik deb boshqalarga aytsa to'g'ri bo'ladi allohu alam navbatdagi savol ustoz aqiqa go'shtini xom tarqatish sunnatga zid pishirib tarqatish kerak deb eshitdim shu to'g'rimi bismillah vassalotu vassalam ala bad bu narsa noto'g'ri narsa aqiqani pishirib tarqat yo xomila tarqat degan joyi yo'q bunda xohlang pishirib tarqating xohla xohlang xomlay tarqating bunda ish king ya'ni xohlagan narsa nimasini qilsa inshaalloh ajri savob bo'laveradi vallohu alam navbatdagi savol ustoz jahannamda bir toifa bo'lar ekan jahannam olovi ularga tegar ekanu ammo qattiq kuydirmas emish shunda farishtalar allohdan buning sababini so'rashar ekan sababi ularning bittay bitta amali la ilaha illalloh muhammadu rasululloh bo'lar ekan buni eshitgan rasulu akram sallallohu alayhi vassallam o'zlari jannatdan do'zaxga o'sha ummatlar uchun o'tar ekanlar deb aytishdi shu gap to'g'rimi bismillah vassallotu vassalam ana rasulullohbad bu narsani to'g'ri deb bilmaymiz bilmayman men buni keyin rasululloh sallallohu alayhi vasallam jannatdan do'zaxga o'zlaricha o'tishligi to'g'ri bo'lmaydi bu narsa bu buni aytishlik ham ollohni iznisiz hech kim shu yerga o't olmaydi yerda ya'ni alloh subhanau va taolo shafoat qilishlikni aytganda bizda uchta narsani yaxshi bilishimiz kerak birinchisi shafoat qiluvchi odamga olloh izn berishi kerak mana hozir rasululloh alayhi vasallam shafoat qiluvchimi rasulullohga olloh izn berishi kerak borgin ey muhammad sen shafoatchi qildim seni deb va kimni shafoat qilishlik olloh rozi bo'lishi kerak u odamdan vala yashfounatado olloh rozi bo'lgan odam bo'lishi kerak bu ikkinchisi uchinchisi o'sha şey olloh rozi bo'ladigan odam uni amali va so'zidan olloh rozi bo'lgan uni amali va so'zi xolis olloh uchun tavhidni ustida va rasulullohga mutobaatida ya'ni sunnatga muvofiq amal qilgan bo'lishi kerak u odam ana o'sha odamdan rozi bo'ladi mana bu uchta narsa shirk daraxtini kesib tashlayotgan asosiy narsa shu shuning uchun ham bu narsada biz rasululloh sollallohu alayhi vasallam buni eshitib qolgandan keyin shunday jahannamga o'tib ularni olib chiqib ketar ekan degan narsalar bu shafoat ma'nosini to'g'ri tushunmasligimizdan bo'ladi u jahannamda olov qanchalik darajada odamlarni kuydiradi uni amaliga qarab gunohiga qarab bo'layotgan narsalar bular olloh o'zi asrasin jahannamdan bu narsalar g'oybiyyotlar bunda ochiq bir ilmimiz bo'lmasa bunaqangi narsalarni aytishligimiz to'g'ri bo'lmaydi ollohu alam navbatdagi savol zakot nechi yoshdan boshlab farz bo'ladi bismillah ala vassalotu va a zakot bunda ixtilof bor fuqarolar <laughs> o'rtasida <laughs> yosh <laughs> bolaga balog'atga yetmagan odamga zakot vojibmi yo'qmi <laughs> bunda hanafiy ayimmalar aytishganki yosh bolaga vojib bo'lmaydi chunki bu zakot bu insonni bo'yniga tushayotgan xuddi namoz ro'za kabi taklif bular odamni ustiga tushayotgan yuk bu balog'atga yetmagan odamga kelmaydi bu deyishgan di bunda boshqa ayimmalar aytishganki bo'ladi bu chunki bu zakot molga berilaotgan tushayotgan narsa odamni o'ziga emas shuning uchun uni valiysi uni zakotni ajratib bersin buni daliliga rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadisini keltirganlarki yetimni molini sizlar aylantirib turinglar uni zakot va sadaqalar yeb qo'ymasin deganlar demak yetimni molini qarab turgan odam vasiyul yatim deyiladi yetimni vasiysi qarab turgan odami uni molini ham tijorat qilib aylantirib ko'paytirib turish kerak bo'ladi uni zakot va sadaqalar yeb qo'ymasin deganliklari demak bundan sadaqa v zakot berilar ekanda degan masala ixtilofli masala masala ixtilofli masala bundankeyin allohu alam ehtiyotlirog'i agar moli bo'layotgan bo'lsa zakot miqdorichalik undan zakot chiqarishligi bo'ladi chunki bu zakot molni nimasi vazifasi a bu yosh bolaga vojib bo'lyaptimi desa yo'q yosh bola emas yosh bolani qo'lidagi pulga va shunga qarab turgan valiga vojib bo'ladi bu vali o'sha narsani zakotini chiqarish kerak bo'ladi ollohu alam navbatdagi savol ustoz allohning izni irodasi bilan bugun ertalab otamdan ayrildik men akam bilan rossiyadamiz bizga vafotdan keyinroq xabar qilishdi albatta xonadonimizdan uzoqda bunday xabarni eshitish juda og'ir bo'larkan juda qayg'udamiz ustoz nima nima amal qilib otamga tezroq va foydaliroq yetkazish mumkin alloh taolo marhamatiga olgan bo'lsin alloh taolo rahmat qilgan bo'lsin otangizni hammamizni ham ketadigan joyimiz va inna ilayhi rojiun joyimizbirin ketin hammamiz ollohga yo'liqamiz ey inson sen ollohga qarab ketaverasan bir kun yo'liqasan otangiz yo'liqdi mana bir kun siz ham yo'liqasiz men ham hammamiz ollohga yo'liqamiz alloh taolo husnul xotima bersin otangizga yaxshi xotima bersin amallarini solih amallarini qabul qilib yomonliklarni alloh taolo mag'firat qilgan bo'lsin allohim amin bu kishini haqlariga eng yaxshi narsa duo qilishliklariniz namoz o'qib duo qiling sahar paytlarida duo qiling hozir ham duo qiling duo qilishlik eng yaxshi amal undan tashqari qarzlari bo'lsa qarzlarini to'lab berishlik bu eng yaxshi yordamingiz bo'ladi chunki qarz insonni to'sib turadigan narsa bo'ladi agar qarzlari bo'lsa shu qarzlarini siz to'lab berishlikni bo'yningizga oling bu ikkinchidan uchinchidan keyin sadaqa qilib turib otangizni nomidan sadaqatlar qiling otangizni nomidan deb turib sadaqa miskin faqirlarga beva bechoralarga sadaqa tarqating yoki agar imkoniyatingiz bo'lsa bir vaqf qiling vaqf nima degani doimiy savob bo'layotgan bir ishni qiling masalan bir muhtojlarga quduq qazib berishlik suvi yo'q joyga suv olib kelib berishlik yoki bir masalan uyidan chakka o'tayotgan odamni tomini bir tuzatib berishlik kimgadir mana shunaqangi ishlar qilishlik bu yaxshi ishlar bular mana shuni otangizni nomidan qilsangiz inshaalloh otaga borayotgan aynan shu bilan xabarlarda uh, ya'ni sahiy sunnatlarda sobit bo'lgan ishlar bular vallohu alam navbatdagi <muchasın> savol qalbimni bosgan bir qora dog'larni sezaman ko'p g'aflatda qolyapman buni o'zim his qilaman bomdod namozini juda ko'p qazo qilib qo'yaman ustoz nasihat qiling bismillah vassalotu vassalam ala bad haqiqatda bu narsa juda ham qayg'uli narsa inson qalbida o'zi qoralikni sezishlik bir tomondan ne'mat ya'ni buni sezmaslik undan ham ko'ra yomon inson o'zidagi mana shu ya'ni masiyatni holatini sezishlik shuning uchun inson sabablarni ushlashlik kerak masalan bir odam sov tashqarida sovuqda o'tiribdi juda yam sov ketyapman menga nasiyat qiling nima qilay desa nima deymiz undi kir ichkariga issiq joyga o'tkeladi o'sha uchun ham masiyatda yurgan odam nima qilay desa masiyat tashlang masiyatda davom etavermang o'sha narsani xuddiki haligi eshitgansizlar yuzta odamni o'ldirgan odamni voqeasi yuzta odamni o'ldirgandan keyin keyin u nima qilgan bir rohibdan kelib so'raganda tavba qilgin sen o'sha yomon narsani tashla qishlog'ingni tashlada yaxshi joylarni odamlarni qishlog'iga borgin deganlar o'sha de odam yo'lda ketishda yarim yo'lda joni olingan teng masofani o'rtasida yaxshi qishloqqa ham yomon qishloqqa ham bir xil masofa shunda farishtalar uni rahmat farishtalari bilan azob farishtalari uni ruhini olishga kafanlashga talashib qolishgan biz olib ketamiz bu yuzta odam o'ldirgan bu, lar, faristaları. Faristaları, bu gendi, deydi bular azob farishtalari rahmat farishtalari yo'q bu tavba qilgandi yaxshilarni qishlog'iga ketayotgundi deydi alloh taolo aytar ekanki o'sha qishloqlarni hakam qilinglar qaysisiga yaqin bo'lsa o'shanga hukm beriladi haligi yaxshi qishloqqa yaqinroq bo'l dedi alloh taolo yomon qishloqqa uzoqroq bo'l dedi o'lchasalar bir zero yaxshi qishloqqa yaqin bo'ldi o'sha bilan hukm olib ketdi ya'ni, yani ki, bu deganiki bu shunchalik agar inson oxirgi paytlarda shu bir qadam yaxshilikka tashagan qadami ham as qotib qolar ekan shuning uchun yaxshilik sabablarini ushlang sabablarni olishlikdan biri yaxshi hamroh sizni do'stlaringiz hamrohlaringiz yaxshi odamlar bo'lsin yomon odamlar bilan birga yurishlikni tashlash kerak ana shu yomon odamlar bilan birga yursa odam ichkilik voz bilan yuradigan odamlar bilan yoki faxsh ishlarni qilayotgan odamlar bilan birga yursa ming tavba qilganingiz bilan yana o'shalarni yo'liga odam tushib qolaveradi mana bu narsada inson o'shanga e'tibor berish kerak keyin ilm o'rganishlik tavba qilib alloh taolodan tavba qilib yana ham ko'proq tavba qilib tavbani qalb bilan sidiq bilan qilsa inson yaxshilikka qarab turib keyin o'z o'zidan yaxshilikka qarab yuradi allohu alam alloh rozi bo'lsin ustoz navbatdagi savol ayoli qur'onni bilsa va eriga o'rgatsa so'ng eriga ustoz bo'lib qoladi va er unga tanbeh berishi joiz bo'lmay qoladimi bismillahi vassalotu vassalam ala rasulloh yo'q bu narsa unchalik darajada ustoz shogird bo'lib endi shu bilan eri xotinida qavomatni yo'qotib qo'yadi degani emas bu alloh taolo qur'onda aytganki ar rijalu qavomuna ala nisa erkaklar ayollar ustida qavvom ya'ni ro'zg'orda erkak boshliq bo'ladi u ayol bunga oyat o'rgatgani bilan u qavomatni ya'ni boshliqlikni qo'lga ol oldi degani emas bu oyat o'rgatgan bo'lsa yaxshi yaxshilik qilibdi ekan endi bu lekin bu erkakni erkakligi o'zi olloh subhanauva taoloni berishligi bilan berilgan bu huquqki ar rijalu qavvomunnisa erkaklar ayollarga ustun bo'ladi ro'zg'orda boshqaruvchi erkak kishi bo'lishi kerak endi albatta erkak kishi boshqaryapman ekan deb bilganini qilaversin ayoldan hech narsa so'ramasin hatto ba'zi johillar tushunadi ayolni umuman nima desa shuni teskarisini qilish kerak deb tushunadi bunday emas maslahat qilinadi ro'zg'or ishlarida farzand tarbiyasida farzandlarni kelajagini ishlari bu narsalarda yoki turmushga berish uylantirish bu masalalarda albatta ayol bilan maslahat qilmay bo'lmaydi ish maslahat qilinadi uni fikrini olinadi bu, bu yaxshi yashash husnul muashara ya'ni yaxshi yashashni bir ko'rinishi bu bunday qilish kerak bo'lgan narsalar lekin nima bo'lganda ham umuman olganda boshqaruv erkak kishini qo'lida bo'ladi xotin unga oyatlardan ta'lim berdi yoki arab tilidan masalan boshqadan bilgan narsasini o'rgatdi degani bu boshqaruvni qo'liga olib qo'ydi degani emas bu allohu alam navbatdagi savol allohning oldida ne'matlardan so'ralamiz yaxshi ovqatlanadigan va yaxshi kiyinadigan odam ko'p yangi kiyim kiysa yoki ko'p kafelarda yaxshi ovqatlansa shu ishlaridan so'raladimi bismillah vasalotu albatta so'ralinadi keyin sizlar ne'matdan so'raliasizlar deyilgan bu asl shu lekin alloh olloh va taoloni fazli bilan ba'zan alloh subhanahu va taolo agar o'ng qo'l tomonida hasanotlari og'ir kelib ketsa o'sha odamni namoyi amali o'ng qo'l tarafidan beriladi va uni hisaba yasiro bilan hisob qilinadi degan oyatda ya'ni kimki agar namoy amali o'ng qo'l tarafidan berilsa u yengil hisob kitob qilinadi degan yengil hisob kitob qilinadi dedi bu oyatni endi bu buyoa qo'yib turing hozir tushundika yengil hisob kitob qilinadi endi bu yoqda olloh taolo aytyaptiki rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlarki man husiba kim agar hisob kitob qilinsa albatta azoblanadi agar biz yegan taomimizga hisob kitob qilinsak qayerdan olib yeding buni mana bu kiyimni qayerdan olib kiyding mana uni nima qilding mana buni nima qilding hisob kitob qilindimi bilingki u odam azoblanadi hozir bu yerda yasiro deyapti hadisda bo'lsachi ma kim agar hisob kitob qilinsa u azoblanadi deyapti ikkinchisini qanday muvofiqlashtiramiz xuddi shuni oysha onamiz rasulullohdan so'raganlarida rasululloh aytdilarki kimki hisob kitob qilinsa azoblanadi dedilar oysha onamiz aytdilarki rasululloh deganku alloh taolo ya'ni yengil hisob kitob qilamiz deganku deganda ey oysha bu hisob kitob degani bu amallarni ko'rsatish degani hisob kitob emas u ya'ni insonga mana bu amallarni mani qilgansan mana ularni amallarni qilgansan mana bu savob ishlaring bor ekan mana bu gunoh ishlaring bor ekan deb oldiga bir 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 qo'yib ko'rsatilinadi mana bu hisoshu ammo agar nega qilding deb so'ralinsa mana bu man husiba manhusibazib kim hisob kitob qilinsa azoblanadi degan hadisga tushadi tushuntira oldimi ya'ni bu deganiki inson agar olloh subhana va taolo hisob kitobini oson qilsa demak bu yeb ichgan boshqa narsalari allohni marhamati bilan shunday bir oldiga bir hisob kitobda ko'rsatib ko'rsatib mana shuncha narsa yebsan ekan shuncha narsa kiyibsan ekan mana bu ishlarni qilibsan ekan deb ko'rsatib ko'rsatib o'tkazib ketilaveradi yani, nimaga qilding buni deb hisob kitob işte, qilishda so'ralinmaydi agar so'ralinsa azobga qoladi lekin kimdan so'ralinmaydi uni namoyi amali o'ng qo'ldan berilinsa alloh taolo hammamizni shu o'ng qo'l asoblaridan qilsin lekin kimni nomoyi amali o'ng qo'ldan beriladi hasanotlari sayyootlariga og'ir kelsa yani fa man thaqulat fi kimniki agar mavoziyni hasanotlari og'ir kelsa ana u odam hatyaa jannatda bo'ladi inshaalloh. shuning uchun ham biz yaxshilik amalini ko'paytirishimiz kerak yomonlikni hamma qiladi ya'ni Alloh kechirsa, hammada yomonlik bor g'iybat qilasiz boshqa kimnidir zulm qilib qo'yasiz o'zingizga zulm qilasiz odam hayotda yashagandan keyin bo'ladi uni yuvadigan yaxshiliklarni ko'p qiling yaxshilikdan hech birisini siz faqir sanamang bu narsalarni masalan allohni bergan ne'matlarni shukronasini qiling yaxshilik qiling yaxshi kiyim kiyapsizmi boshqalarga ham bering buni shukronasini qiling toatga ishlating ne'matlarni toatga ishlating o'shanda inshaalloh umid qilinadiki o'sha hisaba yasiro deb ya'ni yengil hisob kitob qilinadigan odamlar safidan bo'lib qolsak ajab emas allohdan umid qilamizki allohim hammamizni yengil hisob kitob qilinadigan odamlardan qilsin allohim amin navbatdagi savol ustoz hozirda qur'on yodlayapman turmushga ham chiqishim kerak ammo men qur'onni yodlab bo'lib ijoza olib bo'lib keyin turmushga chiqishni afzal bilyapman qur'onni yodlab keyin turmushga chiqsam bo'ladimi bismillah vassalotu vassalam ala va bad agarda qur'on yodlashlikka hozir shunday bir imkon bo'lib turib shunday holatda bo'lsangiz va turmushsiz yurishlik fitna bo'layotgan bo'lmasa ilm o'rganib keyin turmush qilsa ham bo'ladi balki yaxshiroq ham bo'ladi bu chunki turmush qilgandan keyin qur'on yodlashlikni davom ettirishlik qiyin bo'lib qoladi shuning uchun agarda bu imkoniyat agar hozir berilgan bo'lsa sizda qur'on yodlashlik agar oson bo'lib hozir sharoiti to'g'ri bo'lgan bo'lsa va yana fitna bo'lmayotgan bo'lsa ba'zan masalan turmush qilmaganligi uchun fitna bo'layotgan holatlari bo'lsa albatta turmush qilish kerak erkak kishi uylanish kerak ayol kishi erga tegishi kerak agarda unday holat bo'lmaydigan bo'lsa qur'onni yodlaganligi afzal bo'ladi ollohu alam navbatdagi savol xalqimizda jannat va do'zaxdan boshqa arosat degan gap bor shu haqida ma'lumot bersangiz bismillah vassallotu vassallam ala rasulullohi ad bu arosatda degani o'rtada qolgan nimalar buni ashabul arof deyiladi o'sha nimada arof surasida hasanotlari bilan sayoatlari teng bo'lib qolgan odamlar deyilgan mana tavsirida ya'ni hasanoti bilan sayyoati teng bo'lgan odamlar jannat bilan do'zax o'rtasida to'xtab qolinadi bular haqida nimalar bo'lishligida tafsiloti haqida xabarlarda ko'rolmadik bularni lekin ulamolar aytishganki alal oqibat ular jannatga kiradi chunki yani o'rtada qolib ketayotgan odam yo'q yo jannatiy bo'ladi yo do'zaxiy bo'ladi yo jannatiy yo do'zaxiy bo'ladi arosatda turgan odamlar qanchadir vaqt turgandan keyin o'sha turgan narsalar holatlari ularni yomonliklariga kaforat bo'ladi o'z o'zidan tarozi hasanat tomoni og'irlashadi bunday bo'lgandan bu keyin ollohni fazli marhamati bilan bir kunemas bir kun qachondir jannatga kiradi deyiladi vallohu alam navbatdagi savol ibnul qoyyim rahimaulloh payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam tahorat olayotganlarida bismillahdan boshqa hech narsa demasdilar tahorat olayotib allohni eslashlik haqidagi hadislar yolg'ondir degan ekanlar shu gap to'g'rimi bismillah assallotu vassallam ana rasulloh ubad o'zi aslida bu sahih bir sunnat bilan sobit bo'lmagan deganlari u kishini ya'ni bundan boshqa bir zikrlar ya'ni torat qilishlikdagi duolar zikrlar bularni sobit bo'lmagan bu degan ma'noda aytgan bo'lishlari mumkin lekin men ochiq aynan bu kishini bunday deganliklarini bilmayman lekin bunda ulamolarni gaplari bor haqiqatda ham torat aytishlikdagi ba'zi zikrlarni sobitemas deyishadi ya'ni ko'pchilik masalan bunday o'shanda kelgan zikrlarni sobit deydi ba'zilar sobitmas deydi o'shandagi ixtilofdan kelib chiqqan gap bo'lsa kerak bu allohu alam navbatdagi <laughs> salo sahnalashtirilgan spektakllarda er xotin rolini ijro etish bilan o'rtaga nikoh tushib qoladimi bismillah vassalotu vassalam ala rasululloh bad bu o'zi asli bu maynavozchilik bu durustemas bo'lgan narsa bu agarda mabodo inson yolg'ondan bo'lsa ham er xotin bo'ldik deb nikoh o'qilinsa albatta nikoh tushib qoladi chunki bu hazil bilan ham nikoh bog'lanadi chin bilan aytilinsa ham nikoh bog'lanadi rasululloh aytganlarki jiddun va hazluhunna jiddun uchta narsa bor ularni hazili ham chin chini ham chin deganlar ulardan biri nikoh o'sha nikoh va taloq va aytoq deganlar ba'zi hadislarda rojaa qaytarib olish xotinini taloq qilingandan keyin <t> qaytarib olishlik shu <t> nikoh hozir <t> nikohda aytilyapti nikohda masalan hazillashib bo'lsa ham sen menga xotin bo'lgin desa u xotin bo'pti mayli desa o'sha guvohlarni oldida bo'lib qolsa guvoh nikoh bog'lanadi sekin sharti u xotini eri bo'lmasligi kerak agar er bor xotin bo'layotgan bo'lsa u gapi lag'u bo'ladi nikoh bog'lanmaydi allohu alam navbatdagi savol ustoz musulmon bo'lmagan insonni haqqiga duo qilmaslikni bilaman gohida allohdan payg'ambarimizning ota onalarini kechirsang jannatga birga bo'lishsa degan fikr keladi chunki yaxshi ko'rgan insoningizni xursandchiligi sizni ham xursand qiladi payg'ambarimiz onalarining qabrlari oldida yig'laganini eslasam otasiz katta bo'lganlar bo'lganlarini eslasam doim ko'zimga yosh keladi bunday holda inson qanday yo'l tutish kerak bismillah vassalotu vassallam aa va bad bunday holatda inson alloh subhanau va taoloni sunanlarini qoidalarini tushunishi kerak shuni bilingki alloh taolo bandasiga o'zidan ham ko'ra rahmliroq ota onasidan ham ko'ra rahmli olloh rahim bo'lgan zot shuni xohladimi bo'ldi ollohni xohishiga biz taslim bo'lamiz shuni agar men allohu alam shuni o'ylasak bizdagi hozir sizda kechirilayotgan kechinmalar ketsa kerak deb o'ylayman allohni rahmatini odam tushuna bilishliki kerak olloh rahim zot alloh subhana va taolo o'zi xohlaganini qiladi va mana sahih xabarda keladi ibrohim alayhissalomni otasi ozor otalari otasi do'zaxda kuyib turganligini ko'rganlarida ibrohim alayhissalom aytganki robbim odam o'zini otasini do'zaxda ko'rishligi qanday ham bir achinarli narsa shunda bir qarasalar o'sha otasini o'rnida bir echki suratidagi bir e, bir tog' echkisi shunaqanga o'xshagan bir hayvon chiya bo'ri deyilgan hozir men aniq nima qil qoldim chiya bo'ri deyilgandi de adashmasam o'sha chiya bo'ri holatidagi bir shaklni ko'rganlar degan ya'ni o'sha shaklda u kishini ko'zlariga ko'rsatilmagan otasini bu allohni xohishi bo'lgan narsalar bu ya'ni inson jannatga kirgan odam hech qachon masalan do'zaxda kirgan odamlarga ohvoq chekib o'shandan bir iztirob chekmaydi jannatda hech qanday bir qiyinchilik bo'lmaydi o'shanda qalbdagi bo'lgan narsani olloh subhanauva taolo ketkizadi inson qalbidagi narsani ketkizadi alloh rahim bo'lgan zot xuddiki masalan ayollar bu dunyoda rashq qilgan bilan oxiratda ayollar rashq qilmaydi bu chunki rashk bu g'ildan g'il jannatda bo'lmaydi ya'ni bu inson g'il g'ashlik deydiku qalbdagi o'zbekchada ham 'shu g'illi g'ashlik deyiladi o'sha g'illi bo'lgan narsalar bungacha hasad kiradi birovga bo'lgan dushmanchilik yomon ko'rishlik birovni ne'matini ko'rolmaslik mana shunga o'xshagan narsalar hammasi g'ilg'ashlik g'ashlik rashk ham shundan bular bo'lmaydi jannatda de. demak faqat rohat bo'ladi shuning uchun siz bunday holatlarda ollohni hukmiga taslim bo'ling alloh subhana va taolo nimani xohlagan bo'lsa o'sha narsa bo'ladi biz rasululloh sollallohu alayhi vasallamni yaxshi ko'ramiz rasululloh sollallohu alayhi vasallam biz uchun o'zimizdan ham ko'ra ulug' inson o'zimizdan ham ko'ra rasululloh sollallohu alayhi vasallamni ustun qilamiz inshaalloh mana shu narsani o'zi mana shu iymonimizni o'zi bu muhabbatimizni o'zi yetadi inshaalloh lekin bundan tashqari alloh taoloni xohlagan narsasiga hukmiga siz aralashishlingiz to'g'ri bo'lmaydi abu tolib o'lganda rasululloh qanchalik xafa bo'lib yig'ladilar shunda alloh taolo oyat nozil siz o'ziz yaxshi ko'rgan odamingizni hidoyatlamaysiz degan ya'ni tavfiq bera olmaysiz xohlagan odamingizga bo'mas rasululloh sollallohu alayhi vasallam abu tolibni mo'min bo'lib o'lishligini qanchalik yaxshi ko'rardilar olloh <laughs> o'zi xohlagan odamini <laughs> o'zi hidoyatlaydi olloh hidoyat qiluvchilarni hidoyatga yuruvchilarni olloh o'zi yaxshi biladi shuning uchun shuni bilingki olloh arhamur rohimin olloh o'zini eng tanishtirganda birinchi o'rinda shunday deb tanishtirmadimi <laughs> <laughs> alhamdulillahi robbil alamin ar rohmanir rohiym olloh arhamur rohimin bo'lgan zot shuning uchun biz ollohni hukmiga ollohni qadariga rozi bo'lamiz allohga hamd aytingki siz mana shunday rasulullohga bo'lgan muhabbatga ega bo'libsiz rasulullohni yaxshi ko'ribsiz mana bu narsa alloh taoloni rahmatidan allohu alam navbatdagi savol ayol kishi homilador vaqtida qur'on o'qisa homilaga ta'siri bo'ladimi bismillah vassalotu vassallam ala rasululloh yobat bu narsada bir ta'siri bo'ladi deb aytolmaymiz chunki bunaqangi bu nususlar yo'q homilaga ta'sir qiladi degan lekin umuman olganda qur'on zikr bu qur'on foyda qur'on insonga baribir quvvat beradigan narsa yaxshilik beradigan narsa baraka qur'on o'qilishligida albatta homilador ayol qur'on o'qisa bolasiga bir foyda bo'ladimi deganda shar'an bunda qur'on e, sunnadan foyda bo'ladi deb aytayotgan joyimiz yo'q lekin jumladan olganda e, bu narsa yaxshi narsa deb aytiliadi shuning uchun qur'on o'qilishligi mutlaq yaxshi narsa ya'nia ham homilador ayol masalan qur'on o'qisa bu narsa bolasiga nima foyda beradi deganda aytolmaymiz bu nima foyda berishligini lekin umuman olganda bu qur'on foydali narsa ekanligi hammaga ma'lum allohu alam navbatdagi savol namozlardan so'ng duoda erinchoq bo'lib qolyapman uzoq duo qilolmayapman nima qilsam bo'ladi bismillah vassalotu vassallam ala rasullah ad inson o'zi aslida shariatda o'sha umuman alloh taologa yaqinlashtiradigan amallarni kuchaytirishlik uchun ollohni yaxshi ko'radigan narsalarni ko'proq odam eshitishi kerak ollohga qiziqadi o'shanda odam ya'ni olloh haqida ko'proq eshitish kerak masalan ollohni asmoy sifatlari haqida darslarni eshitsangiz ollohni da yaxshi ko'rib qolasiz masalan bir valillahi misol uchun bir odam bir insonni yoki bir ayolni yaxshi ko'rib qoldi o'shanga hadya bergisi kelaveradi qanday bo'lsa ham o'shanga o'zini yaxshi ko'rsatgisi kelaveradimi ya'ni insonga masalan bir odamni yaxshi ko'rsangiz o'shanga borib hadya berasiz yaxshilik qilaverasiz o'shanga nima uchun yaxshi ko'rganligingiz uchun insonda tabiati shu inson ollohni yaxshi ko'rsa insonni qiziqtirgan narsasi men nima qilsam alloh taolo yaxshi ko'rar ekan deb shuning uchun sahobalar rasulullohni oldiga kelib so'ragan ey rasululloh qaysi amal ollohga eng yaxshi amal shuni ayting men qilaman degan amal habu illoh qaysi amal allohga eng sevimli shunda rasululloh ba'zan ota onaga yaxshilik qilish dedilar ba'zan vaqtida namoz o'qish dedilar ba'zan jihod qilish dedilar har kimni de holatiga qarab turib javob berganlar rasululloh ya'ni bu narsa o'sha ya'ni eng yaxshi amal deb so'ralinganligida nima uchun so'rayapti buni kim so'rayapti allohni yaxshi ko'rgan odam so'raydi buni demak allohni yaxshi ko'rgan odam ilojsizki ollohni yaxshi ko'rgan narsasini qilishni yaxshi ko'radi ana bunday odam nafl ibodatlarni ko'paytiradi nima uchun nafl ibodatlar <laughs> kamayadi allohga bo'lgan muhabbat kamaygandan buni sababi shunda siz ollohni yaxshi ko'radigan ishlarni ko'p qiling ya'ni allohni yaxshi ko'rsatadigan narsalarni qiling bular ollohni sizga yaxshi ko'rsatadigan qalbingizda ollohni yaxshi ko'rsatadigan narsa allohni asmoyi sifat darslarini eshitishlik ollohni kavniy ishlarini ko'proq tafakkur qilish bilish olloh qur'onda bu narsani aynan bizga tanishtirdi sizlarga olloh rizq bermadimi sizlarni yo'qdan bor qilmadimi shuncha ne'matlarni berdi va va ya'ni sizlarga nimani so'rasalaring olloh taolo berdi vatollohni ne'matlarini agar <laughs> sanasalaring hisob kitob qilolmaysizlar <laughs> buni degan mana shu narsa haqida ko'proq tadabbur <laughs> qilsangiz inshaalloh allohni muhabbati bo'ladi allohni muhabbati qalbingizda joylashsa o'z o'zidan inson ibodatlarga qiziqib ketadi allohu alam navbatdagi savol ustoz ayol kishi o'z eridan ruxsatsiz begona chaqaloqni emizishi hukmi qanday bismillah assallotu vassalam ala va bad bu narsa to'g'ri bo'lmaydi chunki bu nasabiga o'sha er kishiga mahramligiga kirgizgan bo'lyapti bu narsa ayol kishi eridan ruxsatsiz bir begona bolani emizishligi mumkin bo'lmaydi nega mumkin bo'lmaydi chunki bu bolani bu erkakka mahramlik jihati bog'lanish bo'lib qolyapti agar ehtiyoj bo'lib qolsa bu narsada erdan so'rashlikni iloji bo'lmay qolsa bu boshqa narsa ehtiyoj masalan bir bola och qoldi emizmasa bo'lmayapti zararlanib qoladi eri yo'q masalan telefon yo'q so'ray desa o'shanday holat bo'lsa u boshqa narsa lekin ehtiyojsiz bu narsani qilmasin deb nasihat beramiz allohu alam navbatdagi savol ustoz rojih dalilga ega masalada ummat marjuh dalilga amal qilayotgan bo'lsa <ion> fitna <scientific> chiqmasligi uchun shu dalil rojih bo'ladimi bismillah vassalotu vassalam ala rasulloh bad bunday tushunilinmaydi ya'ni bunday bunday masalan ummat rojih dalil turibdi ma'noda ummat degani endi ummat emas ko'pchilik odam masalan bir <im�> odamni shahar yashab turgan <occurs> muhitida <cities> odamlar marjuhga amal qilayotgan bo'lsa o'sha narsa bu marjuh narsa ma'noda rojih bo'lib qoladi odamlarni amali bilan deb tushunilinmaydi buni o'tgan savol javoblarimizda ham buni uzun javob bilan javob bergan edik <English> <coughs> ya'ni bu hech qachon masalan marjuh bo'lgan narsa moda rojih bo'lib qolmaydi lekin o'sha fitna chiqarmaslik uchun marjuhga amal qilishligingiz afzal bo'ladi rojihga amal qilgandan ko'ra ya'ni fitna chiqarmaslik uchun marjuh bo'lgan narsaga amal qilishliginiz afzal bo'ladi rojihga amal qilishdan ko'ra siz haqingizda o'sha marjuhga amal qilishlik rojih bo'lib qoladi agar dalil jihatdan bu marjuh bo'lsa ham masalan bu, masal, bu qachon bo'ladi bir mustahab ish haqida ketyapti gap misol aytaylik namozda rafulyadan qilishlik yoki okay, namozda ominda jahri aytishlik masalasi bu ixtilofli masala masalan hanafiylarda va molikiylarda maxfiy aytilinadi sunnati shu maxfiy etiladi degan shofiylarda hambaliylarda jahri aytadi degan masala ixtilobi masala ikki tomonda ham o'ziga yarasha dalili bor masalan siz uchun rojihi jahri aytishlik bo'ldi misol lekin siz yashab turgan joyda shahar ahli uni nima hanafiy mazhabga yoki molikiy mazhabga amal qilib maxfiy <mahfiedi> aytyapti siz uni rojih deb bilasiz omin deyishlikni lekin omin desangiz manaydagi turgan odamlarga bu narsa fitna bo'ladida musulmonlar o'rtasida janjal chiqadi harom chiqadi mana shu harom chiqishligini oldini olish uchun mustahabni tark qilishligingiz siz uchun vojib bo'ladi ibn ibta gaplari bor ya'ni mustahabni tark qilishlik mustahab deganlar balki allohu alam bu narsani aytish mumkinki mustahabni tark qilishlik vojib bo'ladi mana shunday harom narsani oldini olish uchun chunki haromni to'xtatishlik vojib hozir mana shu narsa haromga olib kelyaptimi mustahab tar qilinadi bunday holatlarda shu ma'noda tushunsak inshaalloh menimcha o'sha to'g'ri tushuncha bo'ladi vallohu alam navbatdagi <laughs> savol biz amerikada yashaymiz men haydovchilik qilaman ba'zan halol ovqat topish qiyin xitoy restoranidan baliq guruch va sabzavotlarni yeyish mumkinmi bismillah vassalotu vassalom ala rasululloh bad bu narsani yeyish to'g'ri emas deb bilamiz nimaga deganda baliq o'zi halol bo'lgan bilan lekin o'sha baliqni yoqqa qovuradi uni pichoq bilan kesadi o'sha kesgan pichoq'ida cho'chqa go'shtini ham kesadi ular u pichoqni boshqa baliqqa alohida pichoq baliqqa alohida tovoq alohida qozon alohida yoqib qo'yadi deb o'ylaysizmi o'sha qo'li bilan ushlaydi o'sha oshxona bo'lgandan keyin shuning uchun masalan bunaqangi holatda siz yuryapsizmi birdan inson osmondan tushib qolmaydiyu bir joyga o'sha yerda yashayapsiz masalan moshina haydayapsizmi o'zigiz bilan birga ovqatingizni olib chiqing yaxshisi masalan o'sha yo'lga bir chidaydigan ovqatni pishirib tayyorlab chiqing ham barakali bo'ladi ham to'yimli bo'ladida barakali bo'ladi ham taqvolik ishonchli bo'ladi vaqtingiz ham tejaladi hamma tomon ko'ngil hijil bo'lmaydi yaxshi bo'ladi lekin unaqangi masalan baliq halol bo'lgani bilan lekin ulardan olayotgan narsangizni o'sha baliqni agar xomlay olsangiz u boshqa gap homlay olsangiz keyin o'ziz pishirib yesangiz lekin u ko'chada moshinada ketyapsiz albatta pishgan baliq so'raladi menimcha ular pishirib beradigan bo'lsa nimaga pishiradi ular ular pishirayotgan narsalari pichoqlari boshqa narsalari hamma narsasi aralash bo'ladi shuning uchun ularni oshxonasiga kirib ovqat yeyishlik halol bo'lmaydi ollohu alam olib chiqsin o'zi uzoq yo'lga ovqatini olib chiqsin masalan o'n kun bo'lsa o'n kunga yetarli narsani olib chiqsin nonni qotirib olsin odam faqatgina go'sht yeyishi shart emasku go'shtyeyish shart emas o'si o'n kunga bo'lsa ham oldingilar safarga nima qilgan masalan madinadan makkaga chiqdi to'qqiz kun yurgan o'shalar to'qqiz kunda yo'lda oshxonada ovqatlanib ketmaganku yo'l yo'lakay masalan o'zlari bilan birga taom olgan taomlangan ham uzoq katta mashina haydagan odamda yana ham osonroq bo'ladiki sharoitini to'g'irlashligi allohu alam navbatdagi savol ustoz men firmada savdo menejeri lavozimida ishlayman rahbariyat menga mahsulotlar oldi sotisi uchun ma'lum narx belgilab bergan men yangi mijoz topib ustiga narx qo'yib sotishim joizmi bismillah vassallotu vassallam ala rasulullohad modomiki agar rahbariyat tarafidan sizga ruxsat berilingan bo'lsa ular bilsa haqiqatdan o'sha siz mijoz topyapsizda ustiga narx qo'yib sotyapsiz bu sizga halol bo'ladi ammo ular ular sizga alohida sizga bir qanaqadir miqdor chiqarib bersa va undan tashqari siz yana undan foydalanayotgan bo'lsangiz bu narsa o'sha savdoga ta'sir qilayotgan holati bo'lib qolib ulardan foydalanishbo'lib qoladi bunda bundabili bilsin ularga aytingki men masalan sizlardan olgan haqqimdan tashqari u odamdan yana ham masalan qo'shimcha ustiga qo'shib sotsam ham o'shani haqlaringdan o'tasizlar men shuni hech qanday bu o'rtaga bir firmani nimasiga tijoratiga xalaqit bermaydigan holatda ustiga qo'yaman desa ko'pincha rozi bo'lmaydi nima uchun chunki sen klientni qochirasan deydi sen ustiga qo'yganingdan keyin u deydi boshqa joydan arzoni topib qolsa bu yerga qaytib kelmaydi keyin deydi shuning uchun bor narsani aytib solat iloji boricha arzonroq bo'lsin sen haqingni bu yoqdan bizlar chiqarib beryapmizku deyishi mumkin shuning uchun bu narsani o'sha fermaga zarariz tegib qolmasligi uchun uni aytishlik kerak bo'ladi allohu alam navbatdagi savol ustoz bizning uydan har xil iplar o'ralgan narsalar qulflar ignalar va boshqa predmetlar tez tez chiqib turadi shu narsalarni qanday zararlantiramiz va bu ishni ayollar ham qilsa bo'ladimi bismillah vassalotu vassalam ala rasullohi va bu narsalar agar tugunlar bo'lsa o'sha bismillah deb quloqzi birobbil falaq qulozi birobbinnasni o'qib shuni yechib tashlanadi qul bo'lsha ochilinadi o'shanaqangi ular vadeyilgan tugunlarga puflab o'sha sehriy kalimalarni aytib jodigarlar sehrgarlar shuni bog'laydi ana shu narsani o'sha shar'iy ruqiyani oyatlarini aytib bu eng yaxshisi qulogzi birobbil fala quloi b hasad aynan shularga nozil bo'lgan ana shularni inshaalloh allohni izi bilan eshitib tashlasa u erkak bo'lsa ayol bo'lsa uni farqi yo'q ochib tashlasa ollohni izi bilan shu narsalarni zarari ketadi vallohu alam navbatdagi savol men qumorga mukkamdan ketganman qanday qutulsam bo'ladi bismillah vasallotu vassaloam ala bu qumorga mukkasdan ketishlikda endi qutulishlikni yo'li odam o'zi oxiratni eslashligi ko'p foyda beradi mana shu holatda o'lsa oxiratga inson harom bilan boradi xuddiki aroqqa mukkasidan ketgan odam zinoga mukkasidan ketgan odam buni to'xtatadigan narsa oxiratga bo'lgan iymon bo'ladi oxiratni eslang o'limni eslang ko'proq qabrlarga boring mubtalo bo'lgan odamlarni kasallarni ziyorat qiling ba'zan odam jinnixonalarga borib jinnilarni ko'rsa masalan o'sha mubtalo bo'lgan odamlarni ko'rsa keyin alloh taoloni bergan ne'matiga odam shukur qiladigan bo'ladi yoki kasalxonalarga borib kasallarni ko'rsa masalan juda og'ir kasallar qabristonga borib qabrdagilarni ko'rsa odam qabrdagi nimani holatda bir inson qalbiga o'sha o'lim keladi yoki o'lim holatidan ko'p uzoqlashib ketsa ham odam esdan chiqadi oxirat holatlari shuning uchun oxiratni eslatadigan hamma sabablarni qiling ana o'shanda bu narsa katta foyda beradiki haromni tashlashlikka allohu alam navbatdagi <Trib forums> savol ustoz men gapirishga qiynalaman ya'ni duduqman men qur'onni ham qiynalib o'qiyman eshitishimcha qur'onning bir harfini o'zgartirib <tribuhhhhh> o'qisa yoki cho'ziladigan joyini cho'zma yoki cho'zilmaydigan joyini cho'zib o'qisa ma'nolari o'zgarib qolar ekan men ko'pincha cho'zilmaydigan joyni sal cho'zib o'qiyman shunda men gunohkor bo'lamanmi bismillahi va bad bunday holatda gunohkor bo'linmaydi chunki innamal amal chunkisizdi og'zidan chiqayotgan narsalar o'sha alloh taoloni xohishi bilan mana shuyer bo'lyapti sizni xohishingiz o'shani to'g'ri o'qish bo'lgandan keyin inshaalloh bunga ajr olasiz rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytganlarki kimga agar qur'on o'qishlik mashaqqatli bo'lsa o'qiganda qiynalib o'qisa unga ajr bo'ladi ikkita ajr bo'ladi unga agarda kimgaki qur'on agar oson bo'lsa o'qishlik u juda ham tiliga qulay qilib ravon qilib berilgan bo'lsa u safaratul kiromi bararo bo'lgan ya'ni eng yaxshi allohga yaqin odamlar bilan birga bo'ladi deganlar <laughs> ya'ni ikkalasiga ham maqtov aytganlar <laughs> shuning uchun alloh taolo bergan narsasidan ziyod narsani so'ramaydi alloh taolo shifo bersin sizga va ajr savoblarni yana ham ziyoda qilib bersin amal bunda odam bu o'qiyotgan qur'onni o'ldi to'g'ri o'qiy olmayapman deb tashlabyuborsa katta fazilatdan quruq qolgan bo'ladi uni o'qing niyatingizni to'g'ilab turib qo'lingizdan kelgancha og'zizdan chiqqan narsa qanday bo'lsa ham o'sha narsani o'qing faqatgina sizni niyatingizda to'g'ri o'qiyotgan bo'lib o'qisangiz bo'ldi allohu alam navbatdagi savol rasululloh sollallohu alayhi vasallamning bayonda sehr <perses> bor degan gaplarini qanday tushunamiz bismillah aalotu vassalam ala rasululloh bad bu narsa o'zi sababi vurud deyiladi voqeani aytilishligi bir odam rasululloh sollallohu alayhi vassallamni oldida de, nimaki bir kishini maqtagan o'sha maqtagan paytda shunaqangi ko'ka ko'tarib maqtaganda haligi maqtalingan odam ey rasululloh bu menga hasad qildida hamma yaxshiligimni aytmadi degan hamma yaxshiligimni aytmadi deganda haligi maqtagan odamni achchig'i kelib ketib keyin shuni yomonlab tashlagan buni yomonlab tashlaganda keyin rasulullohni yuzlari o'zgargan payg'ambarni oldida ikkita gap bo'lyapti bu yerda hozir bir qarasa maqtayapti bir qarasa yomonlayapti o'shanda bu odam ga bu payg'ambarni oldida buna ikki yuzlamachi bo'lishliging to'g'ri bo'lmaydi deganlarida u odam aytganki rasululloh men rozi bo'lgundim undagi bor narsani aytdim tu lt ya'ni undagi narsani yaxshiligini aytdim faqultu fa men g'azab qilgan paytimda undagi yomon eng narsani hozir nas kelmay qoldi nas nimasi yomon ko'rgan narsa yom, g'azab qilgan paytimda uni yomonligidan bilganimni aytdim degan shunda rasululloh inna minal bayani la bayan ya'ni bayonda sehri bor degani ta'siri bor degani sehrdan maqsad bu yerda ta'sir degani ta'sir ma'nosida ya'ni inson masalan rozi bo'lgan paytda bir narsani yaxshilab gapirsa odamga o'sha narsa juda ma'qul kelib ketadi yoki bir narsani yomonlab gapirsangiz u ham yomon ko'rib ketadi masalan sizga bir narsani men yaxshi ko'rsatmoqchi bo'lsam shunday bayon qilib kelamanki o'shani siz yaxshi ko'rib qolasiz agar yomon ko'rsatmoqchi bo'lsam bu buyoqdan olib kelibgpi gapni olib kelaman o'shani yomon ko'rib qolasiz mana bu bayonda sehr bor deganligi ta'sir ma'nosida kelgan narsa bu allohu alam navbatdagi savol turmushga chiqib ketgan qizlarning ota uyida qay darajada haqlari bo'ladi bismillahi vassalotu vassalam ala rasullah abad turmushga chiqib ketgan qizlar ota uydagi haqlari endi silay rahm jihatdan bo'ladigan okay, yoki mehmon bo'lib kelsa o'sha mehmon tarzidagi o'zlarini haqlari bo'ladi ya'ni bu degani uyga kelib xohlagan narsasini masalan eshikda moli bo'lsa molini yechib yetalab ketaverishligi degani emas bu haqqi endi ma'lum bo'lsa mehmon bo'lib kelsa mana shunaqangi sila rahim ma'nosidagi haqlari bo'ladi ammo ota ona o'ladigan bo'lsa agar merosda xuddi ollohni kitobida qanday aytilingan bo'lsa o'sha tarzda merosdan haqqi bo'ladi allohu alam navbatdagi savol ba'zan ba'zi kishilarni hech yomonligi bo'lmasa ham ko'rganda yoqtirmaslik holati bo'ladi shunchaki ko'ngilga yoqmaydi buning zarari yo'qmi bismillah vassalotu vassallam ala va rasulullohba buni zarari bo'lmaydi bu buni zarari ya'ni insonni qalbida bir odamni yoqtirmasligi faqatgina o'sha şey yoqtirmasligidan keyin unga zulm holatiga o'tsa bu keyin zararli bo'ladi ammo unga zulm qilmay uni haqida adolatli bo'lib unga, unga yaxshi gapirib mo'minni mo'min ustidagi haqqini ado qilsa salom bersa salomga javob bersa masalan haksirsa nima alhamdulillah desa hamlloh desa maslahat so'rasa maslahatini bersa ya'ni mo'minni mo'min ustidagi haqlarini bajarayotgan bo'lsa uni qalbidagi unga bo'lgan yomon ko'rishligi zarar qilmaydi lekin buni iloji boricha mo'min kishi birovga nisbatan bo'lgan g'illi g'ashlikni ketkizishlik kerak bo'ladi allohu alam alloh rozi bo'lsin ustoz bugungi darsimizga ajratilgan vaqt ham o'z nihoyasiga yetdi alloh ilmingizni yanada ziyoda qilsin allohdan so'raymizki allohim darslarimizni davomli va barakotli qilsin alloh taolo foydali ilmlardan ziyoda qilib o'rgatsin o'rganganlarimizga amal qilishlikka tavfiq bersin حياة الدنيا دا رسول الله صلى الله عليه وسلم دا أمت حقيقي مؤمن بوليب دنيا دا وتشليكنا الله تعالى هممزي ناسب قلسن آخر كلممز دا لا إله إلا الله بولب الله كي يولق أهدئين خالص مؤمنين دا قلسن خيامت كن دا هممز دا نبيين دا بلان صديقين دا و وصالحين دا بلان فردوس جنة دا برغي قلسن هذا ما أعلم ربنا تعالى أعلم وأعلم سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نصغفرك ونتوب إليك صلى الله وبارك على عبدك ونبيك محمد عليه الصلاة والسلام والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته